Bugungi webinarimizga asosiy mavzular nimalardan iborat? Aytib o'tganimizdek, sizlarni maxsus sovg'alar kutmoqda. Webinar so'ngida 5 ta eng faol ishtirokchilarga maxsus sovg'alar yutib olish imkoniyatini taqdim qilamiz. TOEFL ITP testlari O'zbekistondagi universitetlarda B2 darajasi, ya'ni 543 ball sertifikati magistratura va doktoranturaga o'qishga kirishda va davom ettirishda ham qabul qilinadi. TOEFL ITP testidan B2 va C1 daraja olish uchun samarali strategiyalar nimalardan iborat? Mana eng asosiy joyiga kelyapmiz. Siz testga yozildingiz. Bir gap bo'lar. Hozir boraman, topshirib ko'raman. Men boshqa testlarni ham topshirganman. Bunisidan ham o'taman degan bo'lsangiz, bu sizning eng katta xatoingiz bo'ladi. Ishoning, eng yaxshi qismiga kelyapmiz hozir. Agar siz biz bilan hozirgi kuzatib borayotgan bo'lsangiz yoki do'stlaringiz hali kirishmagan bo'lsa, albatta ularga ham ayting. Bir insonga TOEFL ITP testini bepul, ya'ni 1 million 490 ming so'mlik testni topshirishni taqdim qilaman, sovg'a qilib. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz ustozlar, bizni kuzatib borayotgan aziz do'stlarimiz, taqdimotimizning bugungi mavzusi TOEFL ITP testidan qanday qilib B2 yoki C1 daraja, ya'ni yuqori ball olish strategiyalarini bugun sizlar bilan baham ko'rishamiz va imkon boricha qo'limizdan kelgancha sizga yordam berish harakat qilamiz. Mening ismim Dilmurod Sharifov, TOEFL Test Center asoschisi va rahbari bo'laman. Savollaringizni imkon bo'lsa qisqa va tushunarli tarzda yozsangiz, bizni moderatorlarimiz hozir ya'ni shu yerda sizga yana ham savollaringizga javob berib borishadi. Ya'ni e'tibordan, ya'ni qaratgan holatda bemalol savollaringizni ham yuborsangiz bo'ladi. Xo'p, bugungi webinarimizning asosiy mavzulari nimalardan iborat? Asosan birinchi TOEFL ITP sertifikati o'zi nima, testi qanday o'zi tuzilgan, nima uchun kerak, ingliz tili pedagog ustozlar maoshiga qo'shimcha qanday ustama haqlar mavjud. Yana bir boshqa mavzularimizdan TOEFL ITP sertifikati siz menga nima uchun kerak degan savolga javob beramiz. Test, ya'ni TOEFL ITP testida B2 va C1 darajaga qanday aniqlanadi, qanday baholanadi, mezonlari qanday bo'ladi? B2 va C1 daraja olish uchun eng samarali strategiyalar nimalardan iborat? TOEFL ITP testlariga qanday tayyorlanish kerak? Va webinar qatnashchilari bilan, ya'ni sizlar bilan savol-javoblar o'tkazamiz va savol-javoblardan so'ng eng faol qatnashgan, eng ya'ni webinarimizni oxiri so'ngigacha faol qatnashib, yaxshi savollar yo'llagan insonlarni moderatorlarimiz hamda o'zim tomonimdan maxsus sovg'alar bilan, chegirmalar bilan, bepul darsliklar bilan ham ta'minlaymiz, xudo xohlasa. Shuning uchun biz bilan oxirgacha bo'ling. Sizni yaxshi sovg'alar kutmoqda. Keling tanishib olamiz. Ismim Dilmurod Sharifov, yana bir marta aytib o'tadigan bo'lsam, TOEFL Test Center asoschisi bo'laman. ETS, ya'ni Educational Testing Service, Amerika Qo'shma Shtatlarining korxonasining hamkori hisoblanamiz. Hozirda test markaz rahbari va test center administrator rol, ya'ni pozitsiyada ishlab kelmoqdaman. TOEFL bo'yicha akkreditatsiyaga ega mutaxassis hisoblanaman. Buyuk Britaniyada 7 yildan oshiq o'qib ishlaganman, ya'ni asosan u yerda biznes boshqaruv yo'nalishi bo'yicha Cardiff Metropolitan University, University of Gloucestershire universitetlarini bitirganman. Xo'p. TOEFL imtihonlarini tashkil qilish va o'qitish vakolatini beruvchi sertifikatlar bilan ham ulashmoqchiman. Ham o'zimda o'qitish bo'yicha mutaxassisligi bor va TOEFL ITP testlarini o'tkazish uchun ham hamda TOEFL Test Center'ni akkreditatsiya, ya'ni vakolatli berilgan ruxsatnomasi ham mana hozir ekranlaringizda ko'rinmoqda. Aytib o'tganimizdek, sizlarni maxsus sovg'alar kutmoqda. Webinar so'ngida 5 ta eng faol ishtirokchilarga maxsus sovg'alar yutib olish imkoniyatini taqdim qilamiz inshaalloh. Xo'p, sizning savollaringizni o'qib, tanib olishimiz uchun kommentlarda ismi sharifingizni yozib qoldirsangiz, biz oldindan siz savol berayotganingizni va ya'ni g'oliblarni aniqlashimizda bizga ham bu juda katta ko'mak bergan bo'lar edi. Xo'p, shuning uchun hozir izohlarda ismingizni yozib qoldiring. Siz bilan yana yaqin tanishgan bo'lar edik. TOEFL ITP testi nima va qanday maqsadlarda foydalaniladi? Xo'p, TOEFL ITP testini agarda tushuntiradigan bo'lsak, ingliz tilida TOEFL ning ma'nosi Test of English as a Foreign Language, ya'ni
ingliz tilini xorijiy til sifatida imtihondan o'tkazish, ya'ni tuzilmasi hisoblanadi. Ya'ni bu orqali ingliz tilini darajasini bilish mumkin bo'ladi. TOEFL ITP testlari ingliz tilini bilish darajasini aniqlaydigan xalqaro tan olingan va ishonchli baholash imtihoni hisoblanadi. ITP so'zining ma'nosi juda ko'pchilik so'rashadi. ITP so'zining ma'nosi Institutional Testing Program, ya'ni institutlarda, universitetlardagi test dasturi hisoblanadi. Ya'ni ular uchun mo'ljallangan test dasturi hisoblanadi. Ya'ni bakalavr, magistratura, doktorantura yo'nalishlariga mos keladi. ITS Global tashkilot tomonidan faqat vakolatlangan test markazlarida kompyuter orqali test topshiriladi. Ya'ni bizning TOEFL test markazimizda ham imtihon topshirishingiz mumkin. Yana bir narsani aytishim kerakki, mana bugun o'zi ertalab testimiz bor edi. Bugun testlarni o'tkazib, mana endi kechki payt sizlar bilan webinarda ko'rishib turamiz. TOEFL ITP testlari dunyo bo'ylab, agar statistikani aytadigan bo'lsak, 50 dan ortiq mamlakatlarda va 2500 dan ortiq universitetlarda qabul qilinadi. Hamda O'zbekistonda ham. Test content qismiga o'tadigan bo'lsak, nima uchun hozir testni tushuntirib bermoqchimanki, bu ma'lumotlarni siz internetdan olishingiz mumkin. Lekin internetda o'zbek tilida bu ma'lumotlarni olish, tushunish ancha qiyin, ham bunga ancha vaqtingiz ketadi. Aynan shu webinarda siz bir vaqtni o'zida hamma ma'lumotni, hamma strategiyalarni, qanday qilib o'sha daraja, yuqori darajaga erishish usullarini ham o'rganib olasiz, xohlasa. Xo'p, test content qismi 4 ta ko'nikmadan test topshiruvchilar ingliz tili darajasini imtihon qilishadi. Ya'ni so'zlashuv, tinglab tushunish, gaplar tuzilishi va yozma ifoda, o'qib savollarga javob berish. Ya'ni 4 ta ko'nikmadan. Bunda hozir, ya'ni tableda ko'rib turganingizdek, speaking qismi 4 ta vazifadan iborat. Berilgan vaqt 15 daqiqa davom etadi va o'sha ball shkalasi, ya'ni o'lchash baholash tizimi 31 balldan 38 ballgacha hisoblanadi. Mana ko'rib turganingizdek, listening 50 ta savoldan iborat va 35 daqiqa davom etadi. Ya'ni ketma-ketlikda ham testni topshiradigan bo'lsangiz, ketma-ketlikda ham birinchi speaking tushadi, keyin listening, keyin written expression, structured written expression tushadi, keyin reading. Written expression da, ya'ni bu yerda essay yoki report yozilmaydi. Sizga variantlar beriladi. Ko'proq bu grammatik va so'z boyligingizni tekshiradigan imtihon hisoblanadi. Ya'ni shu ko'nikmalardan 40 ta savol tushadi va sizga 25 daqiqa ichida shu savollarga javob berishingiz so'raladi. Reading qismi, reading comprehension qismi 50 ta savoldan iborat. U yerda 5 ta matn beriladi. Har bitta matnga 10 tadan savol bo'ladi. Asosiy savollarni o'zi asosan sinonimlar tushadi. Bu haqda batafsil yana tushuntirib boraman. 55 daqiqa davom etadi. Ya'ni bu yerda imkon boricha har bitta savolga 1 minut, ya'ni 1 daqiqadan ko'p vaqt sarflamaslik eng yaxshi usullardan hisoblanadi. Umumiy 140 ta, ya'ni aytadigan bo'lsak 130 daqiqa davom etadi. Bu degani 2 soat u 15 daqiqa yoki 2 soat u 10 daqiqa davom etadi. Xo'p, TOEFL ITP test darajalari turlari. Hozirda o'zi eng asosan TOEFL ITP ning ikkita daraja turlari bor. Birinchisi level 1, ya'ni birinchi daraja va ikkinchisi level 2, ikkinchi daraja. Eng ko'p topshiriladigani level 1, ya'ni level 1 da sizning darajangiz o'rta yuqori darajadan to advanced darajagacha, ya'ni intermediate darajadan advanced darajagacha o'lchanadi. Bu yerda asosan mana ko'rib turganingizdek, hozir ham tushuntirib berganimdagi umumiy olganda 1 soat 55 minut bo'ladi. Speaking ya'ni 15 minut qo'shganda 2 soat 10 daqiqa bo'ladi. Ya'ni sizga biz asosan level 1, ya'ni o'sha B2 va C1 darajaga chiqadigan, ya'ni o'sha ko'nikmalardan shu darajada sizni baholaydigan turini taqdim qilib olamiz. Xo'p, keyingisi TOEFL ITP sertifikati menga nima beradi? Ya'ni sizga agar oladigan bo'lsangiz, nima afzalliklari bor? Qanday tomondan sizni muammoingizni hal qiladi degan savolga javob beramiz. Xo'p, TOEFL ITP testining eng muhim afzalliklari u birinchisi kompyuter formatida topshiriladi va test natijalarini test so'ngida ko'rish imkoniyati ham beriladi. Aytaylik, 2 minut u, ya'ni 2 soat u 10 daqiqa davom etadigan imtihoningizni so'ngida sizga kompyuter ekranida o'sha olgan bahoyingizni norasmiy shaklda beriladi. Aynan
asosan bularni sun'iy intellekt tomonidan tekshiriladi va aytaylik har bitta qismni speaking bilan qo'shganida human rater examiner ham ITS Global tashkiloti tomonidan tekshiriladi. Asosan savollar variant ko'rinishda bo'ladi va sizni savollar, ya'ni savollarda sizga tanlash imkoniyati beriladi. ABCD ko'rinishida speaking qismidan tashqari har bir test yakunida TOEFL test markazi tomonidan, ya'ni har test kunlarida bizni jamoa tomonidan, shaxsan men o'zim tomonimdan va proctor tomonlaridan TOEFL ITP testi haqida to'liq tushuncha beriladi, ya'ni test topshiruvchilarga, chunki birinchi marta topshirayotgan inson qiynalishi mumkin. Shuning uchun ham sizlarni muammosiz, stress qildirmagan holatda testga juda ham yaxshi holatda kirishingizga bizni vazifamiz ko'mak berish. Ya'ni sizga agar test formati haqida tushuncha beradigan bo'lsak, taqdimot qilib beradigan bo'lsak, siz qiynalmasdan kirib, imtihon topshirishingiz mumkin bo'ladi. Mana shunday xizmat ham ko'rsatamiz. Ya'ni har bir kelgan insonga test haqida, ya'ni formatlari, tushadigan ko'nikmalari, qancha vaqt ketishligi haqida va kerakli bo'lgan ko'nikma strategiyalarini ishlatish bo'yicha maslahat ham beramiz. Test qisqa vaqt ichida topshiriladi. Barcha 4 ta ko'nikmani, shu aytib o'tganimdek, 2 soat, u 10 daqiqa ichida topshirishingiz mumkin bo'ladi. Amerika Qo'shma Shtatlarining ITS Global tashkiloti tomonidan taqdim qilinadigan rasmiy sertifikat 5 ish kunidan 8 ish kunida qabul qilib olishingiz mumkin. Bizga kelgan zahoti yo'q. Biz xodimlarimiz, ya'ni mijozlar bilan ishlaydigan xodimlarimiz sertifikatingizni skaner qilib, sizni o'zingizga xohlasangiz Telegram raqamingizga, xohlasangiz email orqali yuborib ham berishadi. Va uni o'zingizga qulay bo'lgan vaqtda, ya'ni dushanbadan juma yoki shanba kunigacha ertalab 9 dan soat 6 gacha, kechqurun 6 gacha olib ketishingiz mumkin bo'ladi. TOEFL ITP ball hisobotlari va sertifikatlari 2 yil davomida amal qiladi. Ya'ni siz agar sertifikat egasi bo'lsangiz, 2 yil davomigacha bu sertifikatingiz butun dunyoda, ya'ni shu aytib o'tilgan davlatlarda va O'zbekistonda o'tadi. Xo'p. Endi men ko'p sizga ma'lumot berib boraman va sizlardan ham qiziq bo'lish uchun interaktiv holatda ba'zi bir narsa so'rashim, ya'ni komment berishingizni, izohlarda shu savollarga javob berishingizni xohlagan bo'lar edik. Ya'ni moderatorlarimizdan iltimos qilgan bo'lardim. O'zimizni o'sha webinar guruhimizga ham, ya'ni poll so'rovnomani ham yuborib qo'yishlikni. Kimda sertifikat bor-ku, lekin darajasi B1 dan, ya'ni shu intermediate darajadan pastroq bo'lsa, bir raqamini izohlarda, kommentlarda yozib qo'ysangiz, biz bilgan bo'lar edik va qancha insonga biz ko'proq shu B1, B2 darajaga chiqish bo'yicha ham strategiyalarni ham o'rgatgan bo'lar edik. Agarda sizda endi TOEFL ITP testini topshirish niyati ham bo'lsa, 2 raqamini yozib yuboring. Biz bilamizki, sizga yana ko'proq ko'mak kerak va shu tayyorgarlik uchun qanaqandir bizni resurslarimiz, darsliklarimiz, ishlab chiqqan materiallarimiz siz bilan ham bo'lishamiz. Agar tushunarli bo'lgan bo'lsa, izohlarda mana shu, agarda siz darajangiz pastroq bo'lsa, bir raqamini yozing. Agar siz yaqin orada test topshirish niyatingiz bo'lsa, 2 raqamini yozsangiz ham bo'ladi. Bizning moderatorlarimiz sizga kerakli maslahatlarni berib borishadi. Xo'p. Ana endi O'zbekiston Respublikasi Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligining 2023 yil 23 martdagi 65 sonli buyrug'iga muvofiq hozirda mana o'zingizda ekraningizda ko'rinib turgan TOEFL ITP testlari O'zbekistondagi universitetlarda B2 darajasi, ya'ni 543 ball sertifikati magistratura va doktoranturaga o'qishga kirishda va davom ettirishda ham qabul qilinadi. Qarorga muvofiq. TOEFL ITP sertifikati quyidagi 3 asosiy imkoniyatlarni taqdim qiladi. Hozir mana siz ekraningizda ko'rib turganingiz bu biz uchun namuna. Namunada asosiy, ya'ni imkoniyatlarni men birma-bir sanab o'tmoqchiman. Birinchi imkoniyati bu siz chet eldagi universitetlarning bakalavriat, magistratura dasturlariga ham kirish imkoniyatini beradi. Hamkorlikdagi xalqaro daraja dasturlariga qabul qilish va o'qishga kirishda ham yordam beradi. Misol uchun aytaylik, siz hozirda o'qish, ya'ni o'zingizning universitetingizda bakalavrda yoki magistraturada o'qib borayotgan bo'lsangiz, siz xalqaro hamkorlik, ya'ni universitetingiz bilan xalqaro hamkorlik imzolangan bo'lsa, boshqa, ya'ni chet eldagi universitetlar bilan ularga ham, misol uchun, qisqa muddatda exchange program deymiz ama,
yoki u yerga transfer qiladigan bo'lsangiz, aynan shu sertifikat, TOEFL IT sertifikat sizga ko'mak bera oladi. Eng yaxshi qismi imkoniyatlardan yana biri bu talabalarga grant dasturlariga, ingliz tilini akademik malakasini oshirishga yordam beruvchi hujjatlar sifatida ham qabul qilinadi. Agarda siz scholarship, ya'ni grantga o'qishga kirmoqchi bo'lsangiz, aytaylik, bakalavrda siz o'qimoqdasiz yoki magistraturaga topshirmoqchisiz, shunda magistraturaga topshirib o'tganingizda chet el davlatlaridagi universitetlarga TOEFL IT sizga grant olishda qo'shimcha hujjat bo'lib yordam berishi mumkin. Ko'p so'ralgan savol, aynan videoda ham aytib o'tganimdek, ko'p so'ralgan savol ustama haq bo'yicha bo'ldi. Ingliz tili pedagog o'qituvchilar maoshiga qo'shimcha qanday ustama haq mavjud? Balkim bu haqda bilasiz, agar biladigan bo'lsa sizga qo'shimcha bo'ladi. Shu haqda sizni yana boxabar qilib, ma'lumotni ulashmoqchiman. Qo'shimcha, ya'ni ustama haq mavjudligi haqida O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021-yil 19-maydagi 5117 sonli qaroriga binoan C1 darajaga to'g'ri keluvchi TOEFL ITP, ya'ni o'sha 627 ball darajadagi ingliz tilini bilish sertifikati mavjud o'qituvchilarga ularning bazaviy tarif stavkasiga nisbatan har oy 50% ustama haqi to'lab berilishi belgilab qo'yilgan. Bunda umumiy o'rta yoki o'rta maxsus professional ta'lim muassasalari o'qituvchilarining kamida shu C1 darajadagi xalqaro sertifikatini olish uchun imtihon topshirish bilan bog'liq xarajatlarni davlat budjetidan pedagog kadrlar malakasini oshirish uchun ajratiladigan mablag'lar, davlat oliy ta'lim muassasalari o'qituvchilarining xarajatlari esa oliy ta'lim muassasalarining o'z mablag'lari hisobidan qoplanishi belgilangan. Bu nima degani desangiz, agarda siz harqatda shu ingliz tili darajangizni C1 darajaga olib chiqish niyatida bo'lsangiz, siz hozirda ishlab turgan o'zingizni ta'lim muassasasiga murojaat bilan chiqadigan bo'lsangiz, davlat tomonidan, ya'ni budjetdan siz ana shu malakangizni oshirishingiz uchun to'lab berilishi belgilangan. Universitetda ham, maktablarda ham, kollej litseylarda ham mana shu qarorga muvofiq, buyruqqa muvofiq bu narsa belgilab qo'yilgan. Ingliz tili pedagoglarga maoshga yana qo'shimcha haqlar haqida 2022-yil 11-mayda qabul qilingan xalq ta'limini rivojlantirish bo'yicha milliy dasturda umumta'lim fanlaridan milliy sertifikatga ega bo'lgan pedagog kadrlarga qo'shimcha 20% xalqaro tan olingan sertifikatlar, misol uchun mana TOEFL ITP'si bor ustozlarga 50%gacha miqdorda ustama haq berilish belgilangan. Ya'ni siz agar TOEFL ITP sertifikatidan C1 darajani oladigan bo'lsangiz, 50% miqdorda ustama haq berilishi belgilangan. Bunda maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi iqtisodiyot va moliya vazirligi bilan kelishgan holda har yili sertifikatlar ularning kombinatsiyasi ro'yxatini va har oylik ustama olish uchun ularning eng kam darajasi tasdiqlaydi. Eng kam darajasini har yili tasdiqlab borishadi hamda o'zining rasmiy ularning rasmiy veb-saytiga ham joylashtiriladi. 2022-yil ustama olish uchun sertifikatning eng kam darajasi milliy sertifikat uchun 80% etib belgilangan. Yana bir ko'p savol bo'ldi, juda ko'p savollar bizga tushdi. Ya'ni siz pedagog bo'lmasangiz, ingliz tili ustoz bo'lmasangizchi, davlat organlari xodimi bo'lsangizchi, sizga maoshingizga qo'shimcha ustama haq to'lanadimi, to'lanmaydimi degan savol bo'ldi. Qarorga muvofiq ta'limning barcha bosqichlari pedagoglariga hamda davlat organlari xodimlari uchun ingliz tilini tegishli darajada, ya'ni kamida 0B2 daraja bilishini tasdiqlovchi milliy yoki xalqaro sertifikatga ega bo'lish talabi o'rnatilgan. Ya'ni sizdan korxonangiz ana shu talabni qo'yadigan bo'lsa, sizga ustama haq to'lab berishligi kerak bo'ladi. Xorijiy tillarni o'qitish bo'yicha eng yaxshi natijalarga erishgan pedagog ustozlarni rag'batlantirish maqsadida maktablar orasida o'tkaziladigan prezident O'zbekiston Respublikasi prezidenti sovrini ta'sis etilgan. Bunda 500 million so'mgacha pul mablag'lari, mukofotlari berilishi belgilab qo'yilgan. Sizlarga yetarli va kerakli batafsil ma'lumotlar shularni bermoqchi edik, ya'ni aynan ustama haqqi, ya'ni olish bo'yicha edi. Xo'p, endi keyingi slaydga o'tadigan bo'lsak, TOEFL ITP sertifikatlari qanday ko'rinishda bo'ladi? Ya'ni siz birinchi marta TOEFL ITP sertifikati haqida, test haqida eshitgan bo'lsangiz, ko'rinishini agar
ko'radigan bo'lsak, o'zi sertifikatning nomi Certificate of Achievement, ya'ni muvaffaqiyat sertifikati deb ataladi. Bu yerda C1 daraja, ya'ni gold deyiladi, ya'ni unisida 620-627 ball to'plagan nomzodlar gold sertifikat qabul qilishadi, ya'ni nomi shunaqa ajratiladi. Agarda siz B2 daraja olsangiz, sizga silver, ya'ni 543 ball to'plagan bo'lsangiz, sizga silver sertifikat yuboriladi. Agarda siz 433 ball to'plagan bo'lsangiz, sizga bronza B1 daraja sertifikat keladi. Memorni so'rayman. B1 dan pastroq keladigan bo'lsa, sertifikat emas, o'rniga mana ko'rib turganingizdek, score report, ya'ni o'sha baholash ballari to'g'risidagi hisobot yuboriladi. Ya'ni har bir B1, B2, C1 darajalarida albatta hisobot, score report albatta keladi. Agarda B1 daraja ola olmagan taqdirda ham score report sizga, ya'ni o'zingiz ko'rishingiz uchun, darajangizni bilishingiz uchun yuboriladi. Ya'ni score reportda asosan siz har bir ko'nikmadan, aytaylik listeningdan, speakingdan, writingdan, readingdan qanday ball olganingiz va u ballni qanaqa tushuntirilgani to'liq yozilgan bo'ladi. Ya'ni siz bu yerda o'zingiz darajangizni yana ham yaxshiroq tushunib olishingizga ko'mak beradi. Mana shu bizda yaqinda mana topshirgan birinchi B1 va birinchi B2 olgan talabalar, ya'ni talabalarimiz deymizmi, nomzodlarimizni sertifikatlari, ularning birinchisi Shodmonova Sarnozxon, bular birinchi bizda B1 olgan insonimiz. Ular bilan biz ya'ni ijtimoiy tarmoqlar orqali ham sahifalarimizni joylaganmiz. Yaqinda Latifboyev Muhammad ismli bizni nomzodimiz, agar kuzatib borayotgan bo'lsalar, sizga salom yo'llayman. Juda ham yaxshi inson, tayyorlanganlar. Ular ya'ni B2 darajani oldilar. Umumiy ballari 567 ballni to'pladilar. Speakinglariga 2 ball yetmadi, C1 chiqar edi. Speakinglari 62 bo'lib qoldi. 64 bo'lganida C1 olgan bo'lar edi. Rasmiy score reportni ko'rinishi, ya'ni mana hozir ko'rib turganingizdek, chap tarafdagi bu bizni listening, reading, writing qismlaridan beriladigan report mana shunday holatda keladi. Ya'ni mana ko'rib turganingizdek, aytaylik, listening qismidan 51 ball olib turib, structure written expression qismidan 47 ball olib, reading qismidan 49 ball olinadi va 490 ball qanaqa chiqarilgan savol ko'p so'rashadi. Ana shu ballarni 3ta ballni, ya'ni ko'nikmadan qo'shib turib, ularni 10 ga ko'paytirib, keyin 3 ga bo'linsa, ana shu umumiy ball 490 ball kelib chiqadi. Speakingda mana 47 ball berilgan va 47 ballga bu hattoki B1 darajadan ham pastroq. Bu misol tariqasida qo'yilgan bu yerga va bu yerda ko'rib turganingizdek, fluency va language ga ko'proq e'tibor beriladi. Speakingda fluency bu to'g'ri ravon gapirish va talaffuz ko'proq e'tibor beramiz. Language ko'proq grammatika, so'zlarni, ya'ni yaxshi akademik so'zlarni ishlata olishlik bo'ladi. Xo'p, TOEFL ITP sertifikatlarini haqiqiyligini qanday tekshiraman? Bizga juda ko'p murojaatlar bilan tushadi. Mana shu yil oxirigacha ko'pchilik insonlar magistratura yoki doktoranturaga topshirayotganda har xil sertifikatlarni bizga murojaat bilan chiqishdi. Eng asosiysi shu TOEFL sertifikatlari bo'ldi. Ya'ni bizni tashkilotimizning nomi TOEFL Test Center, ya'ni TOEFL test markazi bo'lgani uchun bizga ana shu sertifikatlarni haqiqiyligini, ya'ni authentication qismini tekshirib berishni iltimos qilishdi. Biz mana shunday xizmatni ham ko'rsatamiz. Ya'ni agar siz boshqa test markazdan qabul qilingan sertifikatingizni yoki TOEFL IBT ni home edition ni topshirgan bo'lsangiz, uni haqiqiyligini tekshira olmayotgan bo'lsangiz, sizdan aytaylik, universitetingiz yoki shu oliy ta'lim muassasasi so'rayotgan bo'lsa, biz siz uchun autentifikatsiya xizmatlarini, ya'ni haqiqiyligini tekshirishni hamkorimiz ITS Global tashkiloti orqali taqdim etishimiz ham mumkin. Mana shuni aytib o'tmoqchiman, agar sizda sertifikat bo'lsa, lekin o'zingizga ishonmayotgan bo'lsangiz, bu haqiqiy yoki haqiqiy emasligini bizga murojaat qilsangiz bo'ladi. Xo'p, o'ylaymanki zerikib qolmadingiz, hali biz yaqinlashib kelyapmiz, eng yaxshi joylarga kelmoqdamiz. Xo'p, TOEFL ITP testida B2 yoki C1 daraja qanday aniqlanadi? Test baholash tizimini ko'rib chiqadigan bo'lsak, mana bu yerda sifr darajaga moslashtirilgan umumiy ballar, listening, structure written expression, reading va pastki qismida speaking baholash tizimi bor. Misol uchun siz B2 daraja olmoqchisiz.
umumiy ball sizda 543 ball to'plasangiz, sizda B2 daraja chiqadi. C1 darajani olmoqchi bo'lsangiz, 620 ball to'plashingiz kerak bo'ladi. Maksimal ball umumiy TOEFL'da ya'ni 677 dan o'sha 680 gacha yetib boradi. Misol uchun siz listeningdan 62 ball yig'dingiz, structure and written expressionni 64 ball yig'dingiz, readingdan 60 ball yig'sangiz, sizda umumiy ball 620 chiqadi va bu C1 daraja olishingizga yetishi kerak bo'ladi. Lekin magistratura va doktoranturaga qaror bo'yicha Oliy ta'lim fan va innovatsiya vazirligining qaroriga muvofiq 627 ball talab qilinadi. Speaking baholash tizimida esa 58 ball to'plasangiz B2 daraja olishingiz mumkin, 64 ball to'plasangiz C1 darajani olishingiz mumkin. Ya'ni bu yerda siz speakingni, ya'ni qolgan ko'nikmalarga qaraganda ancha osonroq bo'lishi qismi, siz kompyuter orqali sizga berilgan 4 ta vazifani mukammal, ya'ni yaxshi bajaradigan bo'lsangiz, sizda o'sha, ya'ni o'z ko'zlagan eng yuqori ball beriladi. Shu aytib o'tganimdek, asosiy fluency va language'ga ko'proq e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, baholash tavsiflari score descriptions, ya'ni descriptors deyiladi. ITS tashkiloti tomonidan TOEFL ITP imtihon natijalarini sharhlashda yordam berish, talabalarning ingliz tilini bilish darajasini yaxshiroq tushunish uchun ball descriptorlari ishlab chiqildi. Testlar qanday o'zi baholanadi? Bu savolga juda ko'pchilik insonlar so'rashadi, lekin biz shunda ko'p qiyinchilik uchraymiz. TOEFL ITP 1-chi darajali va 2-chi darajali bo'lim ballari hali ko'rsatganimdek, ya'ni soniga qarab aniqlanadi. Ular o'lchovli, ya'ni aytadigan bo'lsak, o'zini descriptionni hozir yana ko'rsataman. Birma-bir ko'rib chiqamiz. Baholash hisoboti tinglab tushunish, yozish, ya'ni yozma ifoda, o'qib tushunish bo'limlari orqali o'lchanadi. TOEFL ITP speaking testini baholash topshiriq ko'rsatmalari berilgan savollarga qanchalik to'g'ri yaxshi javob berganingizga qarab aniqlanadi. Xo'p, mana bunisi speakingda. Mana sizni bahoingizni nima uchun qanday qilib B2 olishini tushuntirib berilgani yoki qanday qilib C1 ni berilgan ballni tushuntirilgan qismi. Misol uchun biz B2 dan boshlaydigan bo'lsak, agarda siz 58-63 ball o'rtasini to'plagan bo'lsangiz, B2 daraja speakingdan olishingiz mumkin. Bunda nima qilish kerak? Test takers at this level are typically able to, ya'ni imtihon topshiruvchilari mana shu qismlardan, ya'ni yaxshi bajara oldingiz. Misol uchun, produce stretch of mostly well-paced and fluent speech. However, they may hesitate at times as they try to recall certain expressions. Nima demoqchi bu yerda? Siz uzunroq, ya'ni fluent, ravon nutqda, ya'ni nutqni so'zlay olasiz, lekin orada ozgina uyalib yoki to'xtab qolishingiz mumkin bo'ladi. Ba'zi bir narsalarni eslab olishingiz uchun qaytarib o'sha narsani o'ylashingiz biroz vaqt ushlanib qolishingiz, pauza qilishingiz ham mumkin. O'shanda 2 daraja olish mumkin. Yana undan tashqari use stress and intonation to convey meaning, though there may be some errors or native language influence. Buni nima degani, ma'nosi deydigan bo'lsangiz, ya'ni ingliz tilida bilsangiz, ya'ni speaking qismida, talaffuz qismi, ya'ni gapirish qismida stress, ya'ni so'zlarga urg'u berish. Misol uchun o'sha aytadigan so'zimizga ko'proq urg'u berish yoki ovozni balaroq yoki pastroq qilib yetkazishingiz bu gapirayotgan ma'noni yetkazishingizga yordam beradi. Bu yerda ozgina xatoliklar uchrasa, bu unchalik katta ta'sir qilmaydi. Ya'ni language qismiga, so speaking language qismiga ta'sir unchalik ko'rsatmaydi. Use a sufficient range of grammar vocabulary to give a clear descriptions and express opinions comfortably on most topics. Bu nima demoqchiki, siz yetarli darajada har xil grammatikalardan foydalangan holda va so'z boyligingizni yana ham ishlatgan holda ya'ni tushunarli, clear deyiladi, tushunarli o'z fikringizni bildirishingiz kerak bo'ladi. Endi C1 darajani qanaqa olamiz deydigan bo'lsangiz, express themselves fluently with very little efforts and hesitations. Ya'ni siz speaking the gapirayotganingizda C1 darajada, ya'ni to'xtab qolishingiz kerak emas. Ravon, xuddi ya'ni amerikaliklar, angli fuqarolar gapirgandagi ravonroq gapirishingiz kerak va o'zingiz qiynalayotganingizni, ya'ni nuqta qiynalayotganingizni bildirmasligingiz kerak bo'ladi. Produce speech that is clear and well-paced. To'g'ri tonda va tez emas, sekin emas, to'g'ri inson qanaqa gaplashsa, shunaqa tonda gapirishingiz kerak bo'ladi. Albatta, bu yerda
o'sha hal aytgan har birta so'zda urg'u intonatsiyadan yaxshi foydalanish kerak. Grammatika juda ham muhim, grammatikadan va so'z boylik, akademik high level so'z boylikdan foydalansangiz, siz ko'proq aniq o'sha eng kerakli mavzularga to'g'ri javob bergan bo'lasiz. Endi listening comprehension qismida asosan men o'ylaymanki tushunarli bo'lmoqda. Agar qiyin bo'layotgan bo'lsa, savollarni YouTube'da yozib qoldirsangiz bo'ladi. Qaysidir qismini qaytadan tushuntirib berish yoki qaysidir qismi sizga tushunarsiz bo'layotgan bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoldirishingizni so'ragan bo'lar edim. Xo'p. Endi bunisida, ya'ni listeningda bu safar B2 dan emas, faqatgina C1ga ko'proq e'tibor beraman, chunki bizning maqsad C1 eng kuchli darajaga chiqish. C1 olish uchun siz kamida B, ya'ni 62 yoki 68 ball to'plashingiz kerak, kamida 62 ball to'plashingiz kerak. Test takers at this level are usually able to, ya'ni C1 daraja ola oladigan nomzodlar nimalarni qila oladi? Ya'ni understand the main idea and purpose of the short academic lecture and extended conversation that requires integrating or synthesizing information. Siz listening jarayonida nima ma'noni haqida gaplashayotgani va qisqa ma'lumotlarda yoki uzunroq berilgan listeninglarda tushuna olishligingiz. Birinchi o'rinda tushuna olishligingiz. Ikkinchi so'raladigan narsa siz o'sha muhim bo'lgan xabarlar, muhim bo'lgan o'sha eshitayotgan jarayoningizda yozish uchun sizga yaxshi xabarim bor. Imtihon paytida sizga oq, ya'ni scrap paper va qalam beriladi. O'sha sizga kerakli bo'lgan muhim pointlarni yoki qismlarni yozib ketishingiz mumkin bo'ladi. Ana shuni yozib olishlingiz juda ham muhim. Ko'proq bu akademik kontekstda hisoblanadi. Understand complex time references and temporal relations in short dialogue, in short academic lecture, extended conversation. Yana tushunishingiz kerak bo'ladi. Qiyinroq bo'lgan, ba'zi bir qiyinroq bo'lgan terminlarni va so'zlarni tushuningiz ham talab qilinadi. Understand some difficult and abstract vocabulary. Endi so'z boyligingizni tekshirish uchun ba'zi bir qiyin so'zlardan ham foydalanishni tushunishingiz yaxshi. Ya'ni bu yerda ko'proq o'sha akademik so'zlarga e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, ana endi structure and written expression qismiga o'taman. Structure and written expression C1 olishingiz uchun kamida 64 ball olishingiz kerak. Shundagina sizga C1 daraja beriladi. C1 daraja olish uchun nima qilish kerak? Birinchi qilinadigan narsa understand less familiar verb tenses, subjunctive, mood and reduced clauses such as while eating or how to go. Ya'ni bu yerda ko'proq verb tense, ya'ni so'zlar fe'llarini zamonini to'g'ri qo'shingiz kerak bo'lardi. Hozirgi zamonmi, kelajak zamonmi, o'tgan zamonda to'g'ri ishlatishingiz yoki ya'ni gapda bir-biriga ulaydigan so'zlarimiz bor, to'g'rimi? Misol uchun men hozir shu webinarni olib borayotgan paytida siz u yerda mazza qilib oilangiz davrasida kuzatib borayotgan bo'lishingiz mumkin. Ya'ni mana shu paytida degan so'zni ishlata olishlikni, ya'ni to'g'ri ishlata olishlik bu yerda structure and written expression qismida eng kerakli ko'nikma hisoblanadi. Va sizdan asosan bu yerda deal with idioms and multiple usage of words such as so as. Idiomalarni ham tushunish qobiliyatingiz o'lchanadi va ba'zi bir so'zlarda ishlata olishlik, ya'ni o'sha orada so that yoki as deb ketadigan bo'lsa, u gapni ulayotganini bildiradi va undan keyingi aytiladigan so'zlar juda muhim bo'ladi. Ya'ni shunisini e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Recognize different levels of abstraction and formative choices such as in agreement the stars. Endi bu gapni qiyinlashgan sari sizni aytaylik o'zi structure written qismida sizda aytaylik mana birinchi 20 ta savolda o'zi 40 ta savol tushadigan bo'lsa, birdan 20 tagacha bo'lgan savollardan oson tushadi. Ya'ni A1 dan shu B1 darajagacha bo'lgan savollar u yerda sizga berilgan matndagi ABCD varianti qaysi bir to'g'riligini topishingiz kerak bo'ladi. Keyin sar 20 dan keyin, ya'ni 40 gacha bo'lgan savollarda sizdan talab qilinadigan narsa sar qiyinroq, ya'ni B1, B2, C1 darajadagi savollar tushadi. U savollarda siz nima qilishingiz kerak? U savollarda siz qaysi so'z noto'g'ri qo'yilganligini top berishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, reading comprehension yaqindagina video chiqdi. Bu videoda men eng qiyin qism qaysi qism deganimda bu reading qismi, ya'ni o'qib tushunish qismini aytib o'tdim. Nima uchun?
Keling shuni C1 darajasi qanaqa olinishligi. Lekin yaxshi tarafi, agar siz reading qismidan 60 ball to'plasangiz, C1 darajaga erishishingiz mumkin bo'ladi. Agarda TOEFL testlarida siz follow discourse at the idea to level to understand detailed information and major ideas both explicitly and started implied when, for example, text content accumulation low frequency academic vocabulary. Asosan bu yerda akademik so'z boyligingiz tekshiriladi. Ya'ni sinonimlarni bilishligingiz, tekstni o'qib turib ma'nosini anglashingiz va u yerda har xil ishlatiladigan o'sha it, he, she deganda aynan shu kimni yoki nimani nazarda tutayotganini tekstdan topib chiqishingizga to'g'ri keladi. Readingda o'zi asosan o'tganimdek 5 ta matn tushadi. 5 ta matnni hammasi A, B, C, D variantlar bo'ladi. U 5 ta matnga har biriga 10 tadan savol bo'lsa, 50 ta savoldan iborat bo'ladi. Sizga maslahatim har bitta savolga 1 daqiqadan, ya'ni 1 minutdan kam, ya'ni ko'proq vaqt ishlatmasligingiz bo'lmasa, vaqt boshqaruvingiz yo'qoladi va ba'zi bir savollarga so'ngida vaqtingiz yetmay qolishi mumkin bo'ladi. Xo'p. Menimcha tushunarli bo'ldi. Ancha bu detallni tushuntirish, ya'ni juda ham ichiga kirib batafsil tushuntirib berishimga to'g'ri keldi. Menimcha sizga bu narsa foydali bo'ladi deb o'ylayman. Xo'p, keyingi bizani o'tiladigan mavzuyimizda TOEFL ITP testidan B2 va C1 daraja olish uchun samarali strategiyalar nimalardan iborat? Mana eng asosiy joyiga kelyapmiz. Mana shu qismini boshlab olamiz. TOEFL ITP dan, ya'ni testidan maksimal 677 yoki 680 C1 ball to'plash uchun albatta bu sizga aytgan bo'lardimki, bu imkoni bor. Buni erishish imkoniyati bo'lgani uchun ham biz shunga tayyorlab bormoqmiz. Ya'ni shu webinar davomida sizga aynan o'sha strategiyalar bilan ulashamiz. Ishoning eng yaxshi qismiga kelmoqmiz hozir. Agar siz biz bilan hozirgi kuzatib borayotgan bo'lsangiz yoki do'stlaringiz hali kirishmagan bo'lsa, albatta ularga ham ayting, eng asosiy qismiga kelmoqdamiz. Siz imtihonda qilayotgan xatolaringizni tushunib, ularni isloh qilishda harakat qilmasakansiz, barcha harakatlaringiz befoyda bo'lishi mumkin. Chunki bu o'zimizni tajribadan o'tgan, bizda har oy har oy aytaylik 2 marta, 3 marta, 4 martagacha imtihonlar o'tkazamiz. Ko'p nomzodlarning eng katta xatosi bu qilgan xatolarini ustida isloh qilmasliklari. Xatoingizni bilib turib, ya'ni o'shani ustida ishlamasligingiz. Shuning uchun men sizlarga avval TOEFL ITP imtihonida nomzodlar tomonidan eng ko'p uchraydigan 5 ta xatoni tushuntirib va u 5 ta xatoga eng kerakli bo'lgan strategiyalarni ana hozir o'rgataman. Birinchi xato. Testning strukturasini bilmaslik. Aytib o'tganimdek, asosan savollar multiple choice questions, ya'ni variant savollardan iborat. Agar siz testning strukturasini hozir tushuntirib o'tganimdek bilmasangiz, siz testga yozildingiz, bir gap bo'lar. Hozir boraman, topshirib ko'raman, men boshqa testlarni ham topshirganman, bunisidan ham o'taman degan bo'lsangiz, bu sizning eng katta xatoingiz bo'ladi. Ham vaqtingizni, ham energiyangizni, ham pulingizni bekorga ketkizgan bo'lasiz. Eng yaxshi 3 ta strategiya bunday holatlarda nima? Birinchisi, savollarga sistematik ketma-ketlikda javob berishlik eng afzali. Ya'ni siz aytaylik structure and written expression qismida yoki reading comprehension qismida savollarni keyingisiga o'tkazib yuborishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni ketma-ketmas, masalan, savolni bunisini qilmasdan keyingisiga yana o'tkazib yuborishingiz mumkin bo'ladi. Ana shuni qilmasligingizni tavsiya bergan bo'lardim. Imkon boricha savollarni o'z ketma-ketligida qilish kerak. Ya'ni chunki boshidagi savollar onsor darajadagi savollar bo'ladi. Keyingi savollar qiyinlashib boradi. Savollarni yaxshilab tushunib olishlik to'g'ri javob topishingizga yordam beradi. Uning uchun nima qilish kerak? Ya'ni siz aytaylik savolni yaxshi o'qimadingiz va o'ylaysizki, hozir shu javobni tezroq qidirishim kerak, vaqtim kam qoldi. Yo'q, ana shunday qilmang. Savolni listening qismida ham, speaking qismida ham, reading da ham, structure written expression qismida ham 2 marta kamida o'qing. O'zi men o'zimni praktikamda har bir savolni 3 martadan o'qiyman. 3 marta o'qiganimda yana men har bitta so'zga e'tibor berib,
o'sha yerda nima borligini harakat qilaman. Ya'ni 3 marta harakatda bunda boshdan-bosh o'qiyman, ketma-ket. 3-chi strategiya nima qilgan bo'lardik? Variantlardan to'g'ri kelmaydigan javoblarni ikkitasini chiqarib tashlasangiz, to'g'ri kelmaydi, bilasiz, bu tushmayapti. Sizda 50% ko'proq imkoniyat paydo bo'ladi to'g'ri javob topishingizga. Mana shu strategiyani men har doim ishlataman va sizga ham tavsiya qilaman. Keyingi xatoga o'tamizmi? Marhamat. Ikkinchi xato vaqtingizni yaxshi boshqara olmaslik, ya'ni time management. Har bir test qismida vaqt chegarasi mavjud, har birida. Buni siz yaxshi yodingizga tushishingiz kerak va bu ekranda ham aytaylik structure reading expression qismida 25 min daqiqa yoki reading qismida ham o'sha daqiqa 55 daqiqa beriladi. Speaking qismida o'zi daqiqa vaqtlar beriladi. Preparation time'dan tashqari yoziladigan qismlargacha vaqtlar bo'ladi va listening qismida ham sizga har bir savolga aytaylik 12 sekund, ya'ni eshitib bo'lganingizdan keyin savolga javobni tanlash uchun har bir savolga 12 sekund vaqt beriladi. Ana shu vaqtlarda time management ba'zi insonlar savol o'qib, vaqt o'tib ketib qolganini bilishmadi va savolni skip, ya'ni o'tkazib yuborilgan savollarga, ya'ni tushib qoladi. Bu sizni balingizni tushirishingizga oqibatiga olib boradi. Test jarayonida eng yaxshi strategiyalar nima? Ya'ni vaqtni boshqarish uchun har bir savolga bir xil vaqt muddatda javob berishga harakat qiling. Shu aytib o'tganimdek, ba'zi bir savollarni ko'proq vaqt ishlatib, ba'zi bir savollarni kamroq ishlatadigan bo'lsangiz, bu siz vaqt yutqizib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Ikkinchisi, qiyin savollarga keyinroq qaytib, yana bir bor tekshirib ko'ring. Ya'ni qiyin savolni ko'rdingiz. Aynan shuni structure reading expression yoki reading qismida siz qaytib kelishingiz mumkin bo'ladi savollarga. Men belgilab, o'sha yerga har doim ekranda yaxshi narsa borki, men aytib o'taman, mark for review degan button bo'ladi o'tda. O'sha knopkani bosib qo'ysangiz, aynan shu savolni belgilab ketadi. Keyin testni qilib bo'lib, sizda oxirida 5 minutmi, 10 minut vaqt qoladigan bo'lsa, ayniqsa bu bizda qaysi qismda ishlaydi? Structure written expressionda va reading qismida mana shu narsa ishlaydi. O'z uchun belgilab ketsangiz bo'ladi. Test so'ngiga borganingizda o'sha mark for review qismini bosib, o'sha siz belgilagan savollarga sizni olib boradi. 3-chi strategiya, ishonchingiz komil bo'lmasa ham, savolga javob bering. Ya'ni har birini javobsiz qoldirmang, chunki agar vaqt keyin tugab qoladigan bo'lsa, siz ba'zi bir savollarni belgilamagan bo'lsangiz, unda siz ball yo'qotib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Agar berilgan vaqtingiz ortib qolsa, javoblaringizni 2 marta tekshirib ko'ring. Ko'pgina, ya'ni nomzodlar vaqtini o'shanga, ya'ni rejalashtirishmaydi dedi. Ya'ni savolga javob, ba'zi bir savollarga ko'proq vaqt ishlatgan sari oxirida vaqt yetmay qoladi ba'zi bir o'sha savollarni qayta tekshirishga. 3-chi xatoga o'tamiz. 3-chi xato imtihonda speakingda va listening qismlarida turli xil aksent, ya'ni o'sha gaplashganda aksent borligini bilmaslik. Speaking qismida ham, listening qismida ham har xil aksentdagi insonlar, ya'ni eshitasiz, ko'proq eshitasiz ularni. Listening qismida audio tasmani faqat bir marta eshitish imkoniyati unumli foydalanish. Ya'ni ko'pgina insonlar o'ylashadiki, listingdan 2 marta qo'yib bersa kerak yoki hozir o'tkazib yubordim, yana bir marta qo'yib bersa kerak deb o'ylashadi. Yo'q, faqat bir marta qo'yib beriladi. Bu imtihonda speaking listening qismlarida turli aksentlar borligini bilmasligini, endi uni bilish uchun nima qilish kerak? Birinchi strategiya eslatmalar sifatida muhim ma'lumotlarni imtihon jarayonida o'zida sizga berilgan oq qog'oz va qalamda yozib borishingiz. Birinchi strategiya shu. Ikkinchisi televizorda aksentlarni tinglashni yoki filmlarni tomosha qilishni mashq qiling. Internet orqali BBC, CNN kabi YouTube kanallardagi dasturni ham ko'proq eshitgan sari har xil turdagi aksentlarni tushunib borasiz. Asosiy ma'lumotlarni real vaqt rejimida olishga harakat qiling, ya'ni eshitib turgan zahotingizda kerakli ma'lumotlarni bilib oling. Bu 3-chi strategiya bo'ladi. Ya'ni agar sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, mana shu, ya'ni aytganingizdek ko'proq YouTube yoki BBC, CNN kabi kanallarni ko'proq ko'radigan bo'lsangiz, siz ko'proq aksent eshitasiz va bunga sizni eshitish qobiliyatingiz o'rganadi. Va imtihon kirganingizda sizga bu ishonch beradi, sizga bu o'zingizga bo'lgan ishonchni orttiradi. Bunga chunki siz o'rgangansiz. Qancha ko'p eshitsangiz, shuncha yaxshi. Asosiy ish aytganimda real vaqt rejimida olishga harakat qiling deganim, ya'ni eshitib turibsiz, listening yoki speaking ni eshitib turibsiz. Sizda misolchi speaking ni qaysi qismida? Birinchi qismida
sizga o'qib beradi, eshitish imkoniyati beriladi va siz keyin uni o'qib berishingiz kerak bo'ladi. Bu savol batafsil yana kelamiz va speaker qismini oxirgi 4-chi vazifasida ham sizga listening qo'yib beriladi. Ana shunda nimani gaplashishdi, nega savollar berishadi. Ana shu savolni siz o'zingiz uchun yozib borishingiz kerak bo'ladi. Berilgan qog'ozga, ya'ni o'sha scrap paperga yozib borsangiz, eslatma sifatida uni o'sha zahotiga yozib bormasangiz, keyin o'tkazib yuborishingiz mumkin bo'ladi. Biz buni tavsiya qilmaymiz. Shuning uchun har bitta listeningda ham, speakingda ham maksimal darajada berilgan qog'ozdagi ma'lumotlarni tushirib o'zingiz uchun yozib boring. 4-chi xato grammatikaga yetarli darajada e'tibor bermaslik. Ya'ni structure and written expression qismini oson bo'ladi deb o'ylab, grammatika va gap tuzilishini yaxshi o'zlashtirmasdan yoki praktika qilmasdan testga kelishingiz. Agar shunaqa qiladigan bo'lsangiz, siz barcha ko'nikmalardan juda ham yaxshi bal bilan chiqa olmaysiz. Chunki siz yaxshi tayyorgarlik ko'rmagan bo'lasiz. Grammatika juda ham muhim. Asosiy grammatika qoidalarini qaytarib chiqishingiz. Misol uchun past, present, future zamonlarini qaytarib chiqishingiz o'zingiz uchun har doim kerak bo'ladi. 3-chi strategiya model verbs, misol uchun can, should, must kabi fe'llarni, model fe'llarni va conditionals, ya'ni bular juda ko'p tushadi. If kabi grammatik zarur ko'nikmalarni yaxshiroq o'rganish va amaliyotda ishlatib ko'rishingiz kerak bo'ladi. Qancha ko'p qilsangiz shuncha yaxshi. Gapni uluvchi so'zlar, linking words yoki discourse markersni gap tuzilmasida qanday holatlarda ishlatilishini ko'proq praktika qilishingiz kerak bo'ladi. Misol uchun, I went to playing football because I want to be healthy. O'sha because qismi uluvchi so'zlanadi. Yoki although the weather is good, I'm not still happy with it. Misol uchun. O'sha while so'zlarini ishlatishimiz, although so'zlarini ishlatishimiz ham gapni ulayotgan jarayonga to'g'ri kelgani uchun mana shu so'zlardan foydalanishingizni tavsiya qilamiz. Xo'p. 5-chi xato imtihondan oldin. Bu 5-chi eng ya'ni eng ko'p uchraydigan 5 ta xatoni 5-inchisi. Imtihondan oldin yetarlicha o'qimaslik. O'qimaymiz, tayyorlanmaymiz. Ya'ni o'qimaslik deganimizda readingni nazarda tutmoqdaman. Reading qismida yetarlicha o'qilmaysiz va bu eng ko'p tarqalgan muammo, eng ko'p qilinadigan muammo mana shundan iborat. Agar siz akademik kontekstda turli xil mavzularni o'qishga odatlanmagan bo'lsangiz, siz pas, ya'ni o'zingiz xohlagan balga erisha olmaysiz. Muntazam o'qish orqali siz so'z boyligingizni kengaytirishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun eng yaxshi strategiya 3-ta. Birinchisi, ingliz tilida akademik mavzular yoki universitet, ya'ni institutlardagi kampus hayotiga oid maqolalarni ko'proq o'qish, ya'ni article deymiz, internetdan. Universitetda hayotida qanaqa maqolalar bo'lishi mumkin? Shularni qancha ko'p o'qisangiz, shuncha ko'p readingda ham yoki boshqa qismlarida ham yaxshiroq bal olish imkoniyati ya'ni sizda ko'proq bo'ladi. Ikkinchi strategiya ko'p uchraydigan so'zlarni ro'yxat qilib, ularni qayta takrorlab turing. Ya'ni siz o'sha so'zni 2-3 marta ko'ryapsiz, tayyorlamoqsiz, aytaylik siz emphasize degan so'zni keltirmoqchisiz. Emphasize, concentrate, focus degan so'zlarga mos bo'lgan so'zlar mana 3 xil sinonim so'zlarga yaqin so'zlar. Mana emphasize, focus bular sinonim. Agar siz so'z yodlayotganda eng yaxshi yo'li siz u so'zni o'zbek tiliga tarjima qilish, chunki rus tiliga tarjima qilish emas, aynan o'sha so'zni muqobil sinonimini o'rgansangiz, reading qismidan C1 darajagacha chiqishingiz shansi, ya'ni imkoniyati ko'tariladi. 3-chi strategiya umumiy mavzular haqida ko'proq ma'lumot olishingiz uchun ingliz tilidagi har qanday gazetani o'qing. Ingliz tilida bo'lsa bo'ldi. Gazeta, jurnal hozir onlayn ham ko'paygan, hatto kitoblar ham yoki kutubxonalarda ham yoki kitob sotadigan o'zimizni magazinlar deymizmi, dan xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Men eng yaxshi ko'rgan gazetam The Economist. The Economist gazetasini juda ko'p o'qiganman va bu, ya'ni bu jurnal hisoblanadi o'zi. Ana shu gazetani o'qigan sari meni readingim, so'z boyligim va boshqa umumiy darajada ko'tarilgan. Xo'p. Ana endi sizlarga asosan TOEFL ITP'de asosan o'zi nimalar tushadi, ya'ni har bitta qismdan mana qanday darajada o'tishi haqida tushuntirib o'tmoqchiman.
Bu slaytımız o'z aslida nimalar tekshirish haqida, masalan, TOEFL ISP test kontenti nimadan? Asosan multiple choice question'dan, yana qaytadan aytmoqchiman, A B C D variantdan iborat, faqat speakingdan tashqari. Bu yerda biz level 1 haqida bugun gaplashmoqmiz, ya'ni o'sha C1 darajagacha sizga ball beradigan. Listening comprehension measures the ability to understand spoken English as it is used in colleges and universities. E'tibor bering. Listening comprehension sizni nimangizni qobiliyatingizni o'lchaydi. Ya'ni tushunishingizni, spoken Englishni, ya'ni spoken English deganimizda gapira olishlik ingliz tili, yozma emas. Bu qayerda ishlatiladi ko'proq? Kollejlarda, universitetlarda, maktablarda ishlatiladigan o'sha asosiy mavzularni tushunishingizni tekshirib beradi. Structure and written expression measures recognition of selected structural and grammatical points in a standard written English. Bu nima degani siz asosan structure and written expression qismi, ya'ni tushunishingiz, bilishingiz, masalan sizga berilgan aytaylik o'sha gap tuzilmasidan, ifodadan siz qaysi grammatik pointlarni shu yozma ingliz tilini bilishingiz darajasi aniqlab beradi. Reading comprehension measures the ability to read and understand academic reading material written in English. Asosan readingda sizni akademik matnlarni o'qib tushunishingizni baholaydi. TOEFL ITP test kontentida speaking qismi qanaqa aniqlanadi? Speaking qismi bizda har kundagi, ya'ni TOEFL ITP speaking test evaluates the skill needed to speak English in everyday situations as well as some basic campus and academic settings. Bu nima degani? Asosan ingliz tili kundalik jarayonlarda, kundalik holatlarda ishlatiladigan qismlar o'lchanadi. Bunda ko'proq umumiy shu universitet kampusidagi yoki akademik atrof muhitdagi bo'ladigan ma'lumotlar beriladi. Xo'p, speaking contenti 4 ta vazifadan iborat. Birinchisi berilgan matnda matnni ovoz chiqarib o'qish. Buni hozir sizga ko'rsataman qanaqa bo'lishligini. Ikkinchisi vazifa ikkinchisi va uchinchisi independent, ya'ni ikkita independent speaking task beriladi, ya'ni mustaqil speaking task beriladi va so'ngida one integrated speaking task beriladi. Mana keyingisida ko'rishingiz mumkin, buni siz TOEFL ITP, TOEFL Global ETL, ETS Global veb-sayti orqali ham ko'rib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerda namunalarni ko'rsatilgan. Misol uchun, mana shu shaklda siz listeningni qilishingiz kerak bo'ladi. Misol uchun, sizga 20-23 sekundlik listening qo'yib beriladi, ya'ni uni siz boshqara olmaysiz. O'sha 20 sekund eshitayotgan joyingizni o'zida siz tanlashingiz kerak bo'ladi. Misol uchun, mana birinchi savolda aytaylik, speaking ketmoqda va u yerda gap intervyu, qab gaplashyapti. Should I lock up the computer lab now before I go home? And don't bother, I'm not leaving for a while, I can check it out on my way out. What will the woman probably do? Ya'ni bu yerda men uyga ketishimdan oldin kompyuter lab laboratoriyani yopib ketaymi deb erkak kishi so'ramoqda va ayol kishi aytmoqdaki, yo'q, shart emas, men o'zim hozir ketmayapman, hozir shu yerdaman va ketayotganimda o'zim tekshirib ketaman. Mana shu holatda ayol nima qiladi? Birinchisi A, lock the computer lab later. B, leave with the man. C, buy a new lock for the computer lab. D, show the man where the lab is. Izohlarda o'zingiz qaysi javobni tanlagan bo'lar edingiz? Izohlarda qaysi javobni tanlagan bo'lsangiz, o'shani yozib qoldirishingiz xohlardim. A, B, C yo D. Sizga agar yaxshi ko'rinayotgan bo'lsa, siz qaysi javobni tanlagan bo'lardingiz? Mana shu sizni listening qobiliyatingiz shunaqa o'lchab beradi. Agar mendan so'raydigan bo'lsangiz, bu yerda ayol kishi I'm not leaving for a while, I can check it out on my way out deganda bu nima degani siz A bo'ladi javob, lock the computer lab later bo'ladi. Mana shunday savollar tushadi. Xo'p, keyingi qismga o'tamiz. TOEFL ITP sample test, mana bu listening qismi. Bu listening qismini endi sar qiyinlashgan qismlarga kelmoqdamiz. Bu qismlarda qanaqa bo'ladi? Aytaylik, listening o'zi 3 ta qismdan iborat. Aytaylik, ABC bo'ladi. Ya'ni ABC qismidan iborat. A qismi eng oson savollar, 1 dan 30 gacha bo'lgan savollar oson savol, bitta-bitta tushadi hozirgidagi o'xshab. Keyin 31 dan
Ta 50-ci savolgacha shu BC qismi qiyiroq bo'ladi. Bu yerda sizni B1, B2, C1 level darajangizni aniqlash uchun ishlatiladi. Bu yerda misol uchun bittada 5ta savol beriladi va unga taxminan 2 minut eshitasiz va eshitayotgan jarayoningizda siz javoblarni berilgan qog'ozingizga ham yozib ketishingiz kerak bo'ladi va keyin alohida har bitta savolni sizga 12 sekund berib, mana shu savolni javobini nima deb tanladingiz, nima deb o'ylaysiz deb sizga ekranda birma-bir chiqishi boshlaydi. Bu haqda batafsil bilishni xohlasangiz, yana keyingi videolarimizda ham buni ko'rsatib boramiz. Xo'p. Endi TOEFL ITP namuna vazifalari structured written expressionda mana shunday holatda bo'ladi. Misol uchun aytaylik, mana example misolni qaraydigan bo'lsak, geysers have sometimes been compared to volcanoes. They both emit hot liquids from below Earth's surface. Variantlar, mana o'rtada shu qaysi variantni qo'ygan bo'lar edingiz? Misol uchun, despite, because, in regard to, as a result of. Agarda sizda o'zingiz mana shu variantlarni qaysi birini qo'yishni bilsangiz, qo'yib ko'ring hozir. Sizga vaqt beraman. Mana shu yerda qaysi variant to'g'ri bo'ladi? A, despite mi, because mi, in regard to, or as a result of. Izohlarda yozishingiz mumkin bo'ladi. Agarda man o'zimdan so'raydigan bo'lsangiz, man bu yerda B variantini, ya'ni because variantini qo'ygan bo'lar edim. Chunki gapni strukturasi shuni talab qilmoqda. Xo'p. Written expressionni, ya'ni keyingi qismga o'taman. Bu yerda sar boshqacharoq savollar kelmoqda, ya'ni xuddi shu savollarni tushuntirilgan varianti bo'yapti. Undan keyingisi reading qismiga o'tdim. Reading qismida asosan mana shunday example namunada bu sal kichkinaroq tekst bo'ladi. U taxminan 3ta abzaslik tekst tushiladi. Unaqa tekst, ya'ni matndan 5ta bo'ladi. Har bir matn 10ta savoldan iborat bo'ladi. Har bir matnda savollar A, B, C, D bo'ladi. Har bir matnni ko'pincha birinchi savoli what is the main idea of the passage bo'ladi. Ya'ni siz mana shu matndagi eng asosiy ma'no nimadan iborat degan savolga javob berishingiz kerak bo'ladi. Tushundingiz-a? Ya'ni shunga tayyor bo'lishingiz kerak. Undan keyingi tushadigan savollar asosan sinonim savollar bo'ladi. Misol uchun bu yerda importance degan so'zni sinonimini so'rash mumkin. Importance degan so'zni sinonimi significance deb agar yozilgan bo'lsa, siz variantlar orasidan significance ni topib, uni sinonimligini top belgilasangiz, siz to'g'ri javobni topgan bo'lasiz. Xo'p, speaking qismiga o'tamiz. Speaking qismida, TOEFL ITP speaking qismida siz birinchi vazifasi listen to an announcement, you may read along as you listen, then read announcement aloud. Mana shunday tekst beriladi. Birinchi bu matn speaking qismida birinchi o'zi imtihoningizda speaking qismi tushadi. Keyin listening, keyin structured written expression, oxirida reading ketma-ketlikda ketadi. Speaking yaxshi topshirib olsangiz ancha kayfiyatingiz ko'tariladi va nima deydi bemalol keyingi vazifalarga ham o'tishingiz mumkin bo'ladi. Mana shu misol uchun hello and thank you for attending the study abroad fair today. Mana shuni amerikan aksenti o'qib beriladi yoki boshqa tur aksenti o'qib beriladi. Siz uni eshitasiz va sizga 60 soniya vaqt beriladi. Siz ham uni faqat bu yerda preparation tayyorgarlik uchun vaqt ajratib beriladi. Siz ovozingizni chiqarib o'qib ko'rasiz o'zingiz uchun. Tayyorlanib olasiz. O'qib olganingizdan keyin sizga recording time, ya'ni please speak after the beep deydi va o'sha ovozni beep degan ovozni eshitganingizdan keyin siz o'shani o'qishni boshlashingiz kerak. Bu yerda ko'proq sizning talaffuzingizni, fluency, ravon gapira olishingizni, nutqingizni sinaydi. Xo'p, keyingisiga o'tadigan bo'lsak, endi speakingdagi ikkinchi va uchinchi vazifalar aytganimizdek independent task, mustaqil vazifalar bo'ladi. Bu yerda bunaqa savollarda you be asked to talk about familiar topics. Misol uchun siz haqida so'rash ham mumkin. Ishingiz haqida, o'qishingiz haqida, oilangiz haqida. After you hear the question, you will have 30 seconds to prepare for your response and 45 seconds to speak. Ya'ni siz savolni eshitganingizdan keyin sizga 30 sekund daqiqa beriladi va 30 sekund tayyorgarlik qilganingizdan so'ng sizga 45 soniya gapirishingiz uchun vaqt ajratib beriladi. Siz shundan unumli foydalanishingiz uchun berilgan qog'ozga eng kerakli so'zlarni, ya'ni o'zingizni
ideyalaringiz yozib borsangiz undan ham yaxshi bo'ladi. Mani tavsiyam nima desangiz, men eng yaxshi beradigan tavsiyam yozadiganingizda ikkita so'z yozing. Misol uchun compound nouns degan narsa bor. Aytaylik, adjective and noun. Beautiful day, extraordinary person, outstanding results. To'g'rimi? Mana shunday qilib agarda siz adjective va noun yozsangiz, undan gap tuzayotganingizda mana shu B2 yoki C1 darajani olishingiz osonroq bo'ladi va bunga erishish juda ham qiyin emas. Faqatgina sizdan ana shunday strategiyalarni ishlatish talab qilinadi. Misol uchun bu yerda savol nimadan iborat? Imagine your university is planning to invite a speaker to give a speech at your graduation ceremony. Which of the following speakers would you be most interested in hearing? Sizga 3 ta variant beryapti. Well-known historian, famous inventor, and astronaut, right? Endi sizga aytilyapti vazifa. Choose one of these people and explain why you would be most want to listen to what the person speak. Give specific reasons and details to your response. Bu yerda sizga 45 soniya davomida siz aytilik, I want to hear the speech of well-known famous inventor. Ana shu inson agar kelsa, mana shu mashhur ixtirochini bizni universitetimizni ya'ni bitiruv kechasiga kelib speech beradigan bo'lsa, nimaga inson kelishini xohlayapsiz? Va bu bergan savolingizga yetarli darajada ma'lumot bering. Sabablarini yoki undan nima natija olishimiz mumkin, undan qanaqa motivatsiya olishimiz mumkin. Va yana ko'proq ma'lumotlarni o'zingizga plan qilib olsangiz, 30 soniya davomida 45 sekund bemalol qarab gapirishingiz mumkin. Yozgan notlaringizga, yozgan o'sha ma'lumotlaringizga qarab javob berishingiz bemalol mumkin bo'ladi. Xo'p, TOEFL ITP speakingning 4-chi integrated qismini tushuntirib bermoqchiman. 4-chi vazifada in question 4 you will listen to a conversation. You will be then asked to talk about information in the conversation and to give your opinion about the ideas presented. After you hear the question, you will have 45 seconds to prepare for your response and 60 seconds to speak. Sizga o'sha savol o'qib beriladi. O'qib bo'lingandan keyin sizga 45 soniya tayyorgarlik ko'rish uchun vaqt beriladi. Va siz tayyorgarlik ko'rganingizdan keyin 60 soniya, ya'ni 1 daqiqa davomida gapira olishingiz kerak bo'ladi. Bu eng qiyinroq qismi. Bu yerda siz listeningga eshitasiz, vaziyatni bilasiz, o'sha eshitayotgan jarayoningizda real vaqtda yozib borasiz asosiy muhim joylarini va keyin o'zingizni fikringizni berasiz. Ko'proq bu yerda sizni fikringiz muhim hisoblanadi. You may take notes while you listen and you may use your notes to help you prepare for your response. Ishlatishingiz mumkin bemalol. Shu yozgan ma'lumotlaringizni. Your response will be scored on your ability to speak clearly and coherently. Gapirganingizda tiniq, tushunarli va coherently degani har bitta gapingiz bir-biriga ulanishlik kerak. Logically ulanish kerak. Ana shundagina matnda bir-biriga tushunarli bo'ladi. Aytaylik, firstly, yoki secondly, then, after, yoki in my opinion, I believe that the opinion ishlatishlik, in my view, to my mind degan so'zlarni boshda ishlatishlik sizni ball olish darajangizni yana ham ko'taradi. Chunki bu coherence qismini juda ham eng asosiy qismi hisoblanadi. Misol uchun bu yerda qanaqa savol bermoqda. Listen to conversation between two students. Ikkita talaba gaplashyapti. Shuni eshiting. As you listen, think about it. Eshitayotgan joyingizda bu yerda o'ylab ko'ring deyapti. Men bu yerda yozib olishni afzal ko'rgan bo'lardim. What problems are they discussing? Problems mi? Problem ekan, adashdim. Qanday muammo? Bir dona muammoni gaplashyapti. O'sha muammoni yozib qo'yishingiz kerak o'zingiz uchun. Va what are the two solutions they talk about? O'sha muammoga ikkita yechim haqida gaplashyapti. Endi sizga vazifa berilyapti. Now talk what students should do. Endi mana shu talabalar gaplashayotgan ikkita talaba nima qilishgani to'g'ri bo'ladi. Sizni fikringiz kerak. Briefly describe the problem. Birinchi, gapirayotgan 60 soniyaning boshida, well, I believe that the problem is the boshlashingiz kerak. What I understood is that from the situation that is given, that problem is deb tushuntirib ketishingiz kerak. Birinchi muammoni tushuntiring deyapti. Qisqacha, bir 20-15-20 sekund, keyin qolgan 40 sekundni talk about which solution you prefer and explain why.
siz nimani gapirishingiz kerak? Shu siz qaysi shu ikkita yechimdan qaysi birini qilganini siz afzal ko'rasiz va nima uchun o'sha yechim yaxshiligi haqida aytishingiz, ya'ni tushuntirib berishingiz kerak bo'lardi. Bunda ko'proq o'zingiz fikringizni asoslab berishingiz to'g'ri keladi. Menimcha tushunarli bo'ldi. Hozir endi undan keyingisiga o'tamiz. O'ylaymanki, charchab qolmadingiz. TOEFL ITP testi uchun qanday mavzulardan tayyorgarlik ko'rishingiz kerak? Keling, shularni ko'rib chiqamiz. Birinchi mavzularimiz bu akademik mavzular hisoblanadi. Bular san'at fanlari, ya'ni art deymiz biz, art fanlari, bo'yash, chizmachilik, drama, aktyorlik san'atlari bo'lishi mumkin. İkinci ko'p tushadigan mavzular bular gumanitar fanlar, tarix, falsafa, zamonaviy va qadimiy tillar, adabiyot, tasviriy san'at va umuman axborot vositalari, ommaviy axborot vositalari va madaniyatshunoslik fanlari bo'lishi mumkin. Endi to'g'ri, bu ozgina sizni hozir cho'chitib yuborayotgan bo'lishi mumkin, lekin aslida bilganingiz yaxshi. Ya'ni nima mavzulardan tushishini bilsangiz, sizga osonroq kechadi. Ya'ni shunga qarab tayyorlanish kerak bo'ladi. Hayot fanlari bo'lishi mumkin, ya'ni life sciences deyiladi. Tirik organizmlar, biologiyalar, ya'ni biologiya fanlari ko'proq bo'lsa kerak bo'lishi mumkin. Fizika fanlari, agar fizika fanlaridagi aytaylik, ba'zi bir kashfiyotlar yoki o'sha formulalar haqida bo'lmaydi-ku, lekin o'sha kashfiyotlar bo'lishi mumkin. O'shanga oid bo'lgan ko'proq bu reading qismida tushishi ehtimoli kattaroq. Ijtimoiy fanlar ham bor, masalan, uchun antropologiya, iqtisod, siyosatshunoslik, psixologiya, sotsiologiya fanlari tushishi mumkin. Xo'p, keyingi slaydda kampus, ya'ni kampus deganimizda universitet kampus hayotiga oid mavzular, masalan, uchun dars jadvallari, dars jarayonlari va o'sha universitetdagi ma'muriyat, ro'yxatga olish, ya'ni kutubxonaga a'zo bo'lish, qanaqadir amaliyot o'tish, o'qish kabi yoki darsdan keyin har xil klub, ya'ni deymiz, o'sha o'qish klublari, kitobxonlik, debat klublari yoki sport klublariga a'zo bo'lish, qanaqadir tadbirlarga qatnashish haqida bo'lishi mumkin. Bu ko'proq listeningda ham, speaking qismida ham ko'p uchraydi deb o'ylaymiz. Chunki ana shunga oid bo'lgan savollar tushib qolishi ehtimoli juda baland. Agarda siz universitetda bir o'zingizga tasavvur qiladigan bo'lsangiz, qanaqa holatlar bo'lgan? Ana shu holatlarni ko'zingizni oldiga keltirib, tayyorlanib, o'shanga javob berishingiz to'g'ri keladi. Umumiy mavzular o'z nimalardan iborat? Umumiy, ya'ni akademik emas, umumiy mavzular nima bo'lishib qolishi mumkin? Ya'ni shu test jarayonlarida bu biznes haqida tushishi mumkin. Atrof muhit, ya'ni environment deymiz, food, ya'ni oziq-ovqat, til va kommunikatsiyalar, to'g'rimi? Language and communications, ommaviy axborot vositalari, rejalashtirish yoki vaqtni boshqarish, time management haqida bo'lishi mumkin. Purchases, ya'ni sotib olish, xaridlar, kundalik xaridlar, food shopping, clothes shopping, dam olish, recreation, hordiq chiqarish, transport va workplace, ya'ni ish joyingiz haqida ham so'rashi mumkin. Ya'ni shu mavzularga tayyorgarlik ko'rganingiz juda ham yaxshi bo'ladi. Xo'p, menimcha sizni juda ko'p ma'lumotlar bilan qo'rqitmayotimiz yo'q. Ya'ni biz hozir sizga bir taklif bermoqchimiz. Sizga yaxshi yechim, ya'ni shuncha ma'lumotni bilishimiz kerak ekan, mavzular ko'p ekan, bunga tayyorlanishimiz kerak deysiz, bu to'g'ri bo'lishi ham mumkin, lekin bunga xavotirga o'rin yo'q. Sizga yaxshi yechimni taklif qiladigan bo'lsak, TOEFL test markazimizda mutaxassislar, ya'ni o'zimni jamoayim, o'zim bilan birgalikda rasmiy materiallardan, TOEFL ITP ning rasmiy materiallaridan foydalangan holda qanday qilib mana shu keltirib o'tilgan mavzularga samarali tayyorgarlik ko'rishni onlayn kurslar orqali ishlab chiqdik. Ya'ni biz onlayn kurs orqali shularni o'qitishni hozir niyat qilib turibmiz. Xudo xohlasa yangi yildan keyin yanvarning 1-chi yoki 2-chi haftasidan, 2-chi haftasidan bo'lsa kerak, xudo xohlasa plan qilib turibmiz, reja qilib turibmiz onlayn kurslarni ham taqdim qilishni. Bu kursimizda aynan shu TOEFL testida bo'lishi mumkin bo'lgan mavzularga qanday qilib tez o'zlashtirishingiz strategiyalari orqali o'rgatib boramiz. Xo'p, keyingisida TOEFL ITP testiga tayyorgarlik ko'rish uchun qanaqa materiallar bor? Nimadan tayyorlanishimiz kerak? Ko'pchilik, juda ko'pchilik shu savolni beradi. Biz namuna testlarini berganimiz bilan, ya'ni ba'zi ko'p bizda ma'lumotlar bor, ularga tayyorgarlik ham ko'rib boramiz. Lekin asosiy qilinadigan narsa materiallar bormi degan savol berishadi. Xo'p,
TOEFL ITP testi uchun rasmiy qo'llanma bu bizning birinchi so'raladigan qismimizda mana ko'rib turganingizdek official guide to the TOEFL ITP assessment series. Mana shu kitob material eng yaxshi qo'llanma hisoblanadi TOEFL ITP uchun. Ushbu rasmiy qo'llanma talabalarga TOEFL ITP ya'ni birinchi level 1 va level 2 darajalar testlariga tayyorgarlik ko'rish uchun maxsus yozilgan bo'lib, quyidagilarni o'z ichiga oladi. Misol uchun u yerda nimalarga tayyorlanishingiz mumkin? Aynan shu guide bo'yicha savol turlarini, tafsiflarini bilan, ya'ni savol turlarini tushunish, ularni score descriptionlari bilan birgalikda tushunish, savol javoblarini amaliy mashqlar bilan qilish, ya'ni praktika ko'proq qilish, ya'ni o'rgandik qanaqa qilinishligi, endi praktikasiga o'tiladi. Va bu ichida, ya'ni aynan shu materialning ichida to'liq ikkita practice testlari ham bor. Akademik ingliz tilini ko'nikmalarini yaxshilash uchun foydali strategiyalar ham berilgan. Aynan shu kitobda. Bu kitob bizda rasmiy ITS Global tomonidan taqdim qilingan. Biz buni ya'ni TOEFL test markaziga sotib olganmiz va shundan foydalanamiz. Xo'p, keyingi slaydimizda TOEFL ITP test uchun ya'ni qanaqa ya'ni rasmiy praktika testlari bor? ya'ni practice testlar bormi degan savolga ha, bor. TOEFL ITP Level 1 Practice Test, Volume Test bu yerda ingliz tilida yozilgan, men sizga tushuntirib beradigan bo'lsam, asosiy bu yerda shu praktikada, ya'ni imtihonga tayyorgarlik qilishingiz kerak bo'lgan barcha ko'nikmalarga bor, faqat speaking qismiga alohida berilgan bo'ladi. Speaking qismidan tashqari qolgan listening, reading, structured reading expressionga juda ham yaxshi materiallar va ularga savollarni javoblari ham aynan shuning ichida berilgan. TOEFL ITP imtihonining rasmiy praktika testlarini to'planmasi ham joylashgan. Aynan shu kitobni sizga webinardan so'ng agarda siz bizni kursimizga yoziladigan bo'lsangiz, bepul, ya'ni beramiz. Agar o'zingiz tayyorlanadigan bo'lsangiz ham, imtihonga kirmoqchi bo'lsangiz ham, aynan shuni sizga bepul berishimiz mumkin bo'ladi. Ushbu kitobda qo'llaniladigan TOEFL ITP testlari bo'yicha amaliy materiallar butun dunyo bo'ylab test, ya'ni talabalar tomonidan taqdim qilinadi, ya'ni ham tayyorlanishlari uchun ba'zi o'qish materiallari, misol uchun, oldin ilgari qilingan, lekin yengillanib boradi. Aynan buni bu kitobimizda, materialimizda ikkita test materiallarimizdan iborat. Bu yerda MP3, ya'ni eshitish uchun alohida havola link beriladi. Javob kalitlari ham bor, keyin o'rganish uchun eng yaxshi maslahatlar va strategiyalar ham mavjud. Xo'p. Ana endi siz bilan bir ozgina interaktiv tarzda bir savol-javob qilamiz. Aytaylikki, mana shu savolga bir javob bersangiz, ya'ni iltimos qilgan bo'lardim, imkon bo'lsa, bizning webinar guruhimizda moderatorlarimiz tomonidan bir poll aprosnik qiladigan bo'lsak, undan ham yaxshi bo'lar edi. Ya'ni siz keyingi oyga TOEFL ITP testini topshirmoqchi bo'lsangiz, izohlarda bir raqamini yozing. Ya'ni yanvar oyigami, fevral oylariga, keyingi yilga topshirish niyat qilib qo'ygansiz. Mana bildingiz, savollar unaqa darajada qiyin bo'lmasligi mumkin va qisqa muddat tayyorlanib, siz o'sha B2 yoki darajaga yoki C1 darajaga to'g'risini aytaman. Juda qisqa muddat. Agar siz darajangiz B2 bo'ladigan bo'lsa, C1ga tayyorlanishingizga 1-2 oy, hatto 3 oy ham yetishi mumkin bo'ladi. Lekin darajangiz B1 daraja bo'ladigan bo'lsa, unda sar biroz ko'proq vaqt talab qiladi. Agarda siz yo'q, hali men B2 C1 daraja olishga tayyor emasman desangiz, unda 2 raqamini yuborishingizni iltimos qilamiz. Hozirda moderatorlarimiz tomonidan mana ko'pchilik yozib borishmoqda, juda ham yaxshi. Mana ko'pchilik bir raqamini yozishdi, ya'ni keyingi oyga topshirish niyatida bo'lsangiz, sizga yana bir yaxshi takliflarimiz hozir tayyorlab turibmiz, yaxshi bir yechimlarni hozir aytib o'tamiz. Lekin agarda siz yo'q, hali men B2 daraja olishga tayyor emasman, C1 olish uchun umuman tayyor emasman deydigan bo'lsangiz, 2 raqamini yozing. Biz sizga kerakli materiallar, kerakli maslahatlarni alohida, ya'ni bu yerda moderatorimiz sizni hozir o'lchab, ya'ni belgilab borishmoqda. Sizlarga alohida yana ma'lumotlarni yuborib qo'yishadi. Xo'p. TOEFL test markazida TOEFL ITP testiga tayyorgarlik kurslari mavjudmi degan savolni ko'p insonlar ham kommentariyada, ham bizga kundalik ravishda so'rashadi. Bizda TOEFL ITP testlariga tayyorgarlik kurslari bor edi. Bu ko'proq boshida mana hozir
yilni oxirigacha tayyorlab bordik. Bitta guruhni shakllantirib, onlayn tarzda o'qitib berdik. Ular yaqinda mana topshirishdi. Ko'pgina insonlar bu yerdan B2 daraja olish harakat qilishdi. Ba'zi insonlar B1 bo'lsa, lekin yaxshi tarafi speaking darajalari yoki ba'zi bir qismlardan hatto speakingdan C1 darajagacha olishdi. Misol uchun listeningdan B2 darajani bemalol olishdi. Ba'zi bir shu aytaylik reading qismida sal qiyinchilik bo'ldi. Shuning uchun sizga yaxshi strategiyalar bilan o'rgatilsa, xudo xolasa B2 darajaga ham erishishingiz bemalol, ya'ni imkoniyati bor. TOEFL ITP'ni onlayn kurslari haqida batafsil sizga ma'lumot bermoqchiman. Hozir biz kurs tashkil qildik. Aytib o'tganimdek, TOEFL B2 darajani bizni, ya'ni mutaxassisimiz Salohiddin Nuriddinov olib boradilar. Bu 3 oy davom etadi. Agar sizning darajangizga qarab, agar sizning darajangiz yaxshi bo'ladigan bo'lsa, siz 1 oy tayyorlanishingiz ham mumkin bo'ladi. Lekin 3 oygacha davom etadi. Kurs narxi 690 ming so'm. Lekin mana hozir sizga bir narsani aytib o'tamiz. Hozir bir narsani qilamiz, xudo xohlasa. Birinchi 10 ta talabaga, xudo xohlasa, 300 ming so'mlik o'qish voucherlarini ham bepul kitoblari bilan, mock examlari bilan qo'shib beramiz. Mana shu kurs narxi ichida. C1 darajani agar olish niyatida bo'lsangiz, ustama haq uchun va umuman o'zi siz C1 darajaga erishib, siz grant yutmoqchi bo'lsangiz, chet el davlatlariga, o'zimizdagi universitetlarda mosh bo'lsangiz, men shaxsan o'zim C1 daraja uchun sizni tayyorlab bera olaman. 3 oy davomida. Xo'p, buning uchun hozir men sizlarga savollar tushmoqda. Qaysi leveldan boshlashimiz kerak? Qatnashchi bo'lsa bo'ladimi deb so'rashmoqda. Albatta, mana keyingiga o'tkazadigan bo'lsam, TOEFL ITP kurslari o'qish uchun nimalar talab qilinadi? Mana shu savolingizga hozir javob berishni xohlaymiz. B2 yoki C1 olish uchun qancha vaqt tayyorlanish kerak? Aytib o'tganimdek, agar sizning darajangiz B1 bo'lsa, 3 oy davomida biznes strategiyalar bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, B2 darajaga chiqish imkoniyatingiz juda baland. Agarda sizda B2 daraja bo'lsa-yu, C1 daraja ustama haq uchun 50% ga ingliz tili pedagog kadr bo'lsangiz, C1 olish uchun 3 oy ichida maksimal darajada foyda, ya'ni tayyorlanib, C1 darajagacha ham chiqish imkoniyati bor. Endi nimalar talab qilinadi? Mana hozir undan oldingi savolda qanaqa daraja bo'lishim kerak deganda, talab etiladigan minimum daraja bizda B1 darajasi. Ya'ni sizning darajangiz agar TOEFL'da o'rtacha intermediate daraja bo'lsa, kursimizga qatnashishingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun sizga agar kursga qatnashadigan bo'lsangiz, hozir biz alohida sizga linkni aytamiz, qanaqa qilib ro'yxatdan o'tish bo'yicha maxsus onlayn placement test orqali darajangizni aniqlab olamiz. Chunki biz darajangizni bilsak, shunga qarab biz ham amin bo'lamiz, sizni o'sha xohlagan ingliz tili darajangizni ko'tarishga harakat qilamiz. Haftasiga 3 kun bo'ladi. Ko'proq menimcha shu hafta kunlari, ya'ni dushanbadan shanba kunga qarab mo'ljallaymiz. Haftasiga 3 kun soat kechqurun 7 dan 9 gacha bo'lishini planlashtirmoqdamiz. Shu vaqt oralig'ida vaqt topib olishingiz kerak bo'ladi. Zoom platformasi orqali to'g'ridan to'g'ri o'tkazamiz. Bu yozib olinib, sizga yana qaytadan ham guruhga, agar nobody kiromagan holat bo'lib qoladigan bo'lsa, o'sha darslikni qayta yuklab ko'rish imkoniyatingiz ham bo'ladi. Va bu kurs to'lovini o'z vaqtida amalga oshirgan bo'lsangiz, kurs boshlanishidan oldin siz o'sha guruhga qo'shib, sizni ro'yxatga olib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Menimcha savolingizga javob berdim. Moderatorlarimizdan iltimos qilaman, agarda adminlarimiz bizda savollar bo'ladigan bo'lsa, menga berib turishlarini. Xo'p, sizlarga onlayn kurslarimiz uchun yaxshi bir taklifimiz bor. Unga o'tishdan oldin hozir tushgan savollari bor. Mana TOEFL ITP va TOEFL IBT ni nima farqlari bor degan savolni beribsiz. Xo'p, ikkalovi ham ITS, ya'ni Education Testing Services tashkiloti tomonidan ishlab chiqilgan. Eng asosiysini aytadigan bo'lsam, TOEFL ITP ko'proq aytaylik shu ingliz tili birinchi tili bo'lmagan davlatlarda universitetlarda kirishga yordam beradigan bo'lsa, mana O'zbekistonda ham magistratura, doktoranturaga kirishga juda ham ma'qul keladi. IBT bo'lsa ko'proq chet el universitetlariga kirishda, ya'ni grant uchta ko'proq, misol uchun aytaylik IBT ancha qiyinroq bo'ladi va pul jihatdan ham sal qimmatroq bo'ladi. Buni yaqinda mana bugun yoki kechagina chiqqan videoyimiz bor ijtimoiy tarmoqlarimizda, guruhga ham, ya'ni mana shu webinar guruhiga ham yuborib qo'yamiz. Buni ko'rib o'zingizga bir yana ham batafsil ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi.
boshqa markazlarda arzon ekan, nega sizda qimmat? Xo'p, o'zi qimmat degan narsa odamni nima unga qiymat olmoqdasiz? Ya'ni bizda har bir mijozimizga juda ham qattiq e'tibor beramiz. O'zi agar bilsangiz, sertifikatlar ITS Global tomonidan, Princeton'dan, Amerika'dan keladi. Har bir sertifikat uchun alohida pul to'lanadi. Biz u pulni imtihon topshiruvchilardan olmasdan mana shu testni ichiga qo'shganmiz va har bir mijozga biz maksimal darajada o'sha yozgan, ya'ni murojaat bilan chiqqan zahoti ham telefon orqali, ham Telegram orqali, ham ijtimoiy tarmoqlar orqali to'liq, ya'ni muammolarga yechim berish orqali savollarga javob beramiz. Customer service bizda birinchi o'rinda va mijozlarni ya'ni bizdan olayotgan qoniqishlar birinchi o'rinda. Undan tashqari har bir test jarayonida biz har ya'ni klientlarimiz o'zimiz kutib olib, oldindan ularga ya'ni 30 minut, 40 minutlab kerak bo'lsa, testni formatlarini tushuntirib beramiz, qanaqa bo'lishi haqida. Ularga ya'ni test jarayonlarida oson bo'lishligi uchun biz har bitta savollarga javob berib, kirishdan oldin qonun qoidalarini tushuntirib, ularga ya'ni stressda kelishgan bo'lishi mumkin, har xil holatda kelgan bo'lishi mumkin, bemalol holatda kirib, o'sha 2 soat davomida imtihon topshirishlariga sharoitlar yaratib beramiz. Test narxlari ITS Global tomonidan ham tasdiqlanadi, shuning uchun biz bu narxlarni o'zimiz faqatgina belgilamaymiz, ITS Global tomonidan ham bu narsalar tasdiqlanadi. Xo'p. Sizlarga xos savolga o'tishdan oldin, hamma savolga o'tishdan oldin sizlarga onlayn kurslarimiz uchun yaxshi taklifni bermoqchiman. TOEFL ITP testidan agar rostdan ham B2 yoki C1 daraja olishni istasangiz, bunga eng yaxshi samarali strategiyalarni tavsiya qilamiz. Aynan shu kursimiz orqali. Mana hozirda ekraningizda, Telegram orqali TOEFL adminga, ya'ni shu TOEFL admin uzga TOEFL kurs deb yozadigan bo'lsangiz, birinchi shoshilib qoling hozir. Birinchi 10 ta insonga biz 300 ming so'mlik voucherni taqdim qilamiz. Ya'ni kursga qatnashish uchun siz TOEFL kurs deb yozib jo'nating. TOEFL kurs deb yozishingiz kerak. Aynan shu so'zni yozib qoldirsangiz, birinchi 10 ta insonga 3 oy davomiga 300 ming so'mlik voucherni taqdim qilamiz. Buni shaffof va to'g'ri bo'lishligi uchun bu 300 ming so'mlik ham tushuntirib o'taman. Voucher 3 oyga bo'lib narxidan, ya'ni 100 ming so'mdan 3 oyga bo'lib chegirma qilib beriladi. Ya'ni kursni narxi aytaylik 690 ming so'm bo'ladigan bo'lsa, onlayn kursimizning narxi sizga har oy 590 ming so'mdan aylanadi. Ya'ni har oy 100 ming so'm sizga chegirma qilib beriladi. Xo'p. Hozir bizga timer qo'yishar ekan, ya'ni mana shu timer TOEFL admin uzga, ya'ni kirib TOEFL kursga 20 minut daqiqa ichida siz yozadigan bo'lsangiz, sizga mana shu voucherni taqdim qilamiz. Ulgurib qoling, yozib buni agar voucherni oladigan bo'lsangiz, maxsus sizga sertifikat voucherni sizni ismingizga yozib beramiz. Menimcha tushunarli bo'ldi. Menimcha keyingi slaydga o'tsak bo'ladi. Savollaringizni ana endi kommentlarda yozing. Eng faol, eng yaxshi savol bergan insonlarga bizni maxsus sovg'alarimiz bor deb webinar boshida ham aytdik. 5 insonga maxsus hozir savollarni, sovg'alarni tushuntirib o'taman. Birinchi savollarni berishni boshlang. Hozir sizni savollaringizdan g'oliblikni aniqlaymiz. Hozir bizda adminlarimiz tomonidan ham, o'zim tomonidan ham tekshirib boraman. Men bir g'olibga, hozir agar eshitib turgan bo'lsangiz, bir insonga TOEFL ITP testini bepul, ya'ni 1 million 490 ming so'mlik testni topshirishni taqdim qilaman, sovg'a qilib va yana 4 kishiga alohida yana sovg'alarimiz bor. Shuning uchun hozir men aniqlamoqchi bo'lgan inson bu bepul TOEFL ITP imtihonini topshirish imkoniyatini qo'lga kiritishi mumkin. Shuning uchun savollaringizni bering. Eng yaxshi savol egasiga va eng faol bo'lgan insonga xudo xohlasa tanlab yuboramiz. Hozir men ham o'zimdan link orqali kirmoqdaman va ko'rib bormoqchiman.
juda ham yaxshi. Mana ko'pchilik insonlar juda ham aktiv va faol bo'lishibdi. Agar men imkoniyat bo'lsa, moderator administratorlardan ham iltimos qilaman. Menga 4 kishini ham yana ya'ni topib berishsa, ya'ni shu kommentlar ichidan belgilab berishsa, bular ham ya'ni haqqoniy ravishda belgilasa, ularga ham maxsus sovg'alarni taqdim qilamiz. Ko'pchilik narxlarni so'rashgan joylari ham bor ekan. TOEFL bu faqat o'qituvchilar uchunmi? Yo'q. TOEFL asosan kimlar uchun? TOEFL bu barcha inson, ya'ni ingliz tili darajasini aniqlamoqchi bo'lsa, o'qishga kirmoqchi bo'lsa, grant yutmoqchi bo'lsa chet el o'qishlarida bu narsa juda ham kerak bo'ladi. Xo'p. Kurslarimiz uchun berilgan voucher qayta yana ekranlaringizda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ularni ya'ni TOEFL adminga TOEFL kurs deb yozadigan bo'lsangiz, sizga o'sha voucherni birinchi 10 ta insonga taqdim qilamiz. Xo'p. Kurs darslari yozib olinadimi? Albatta. Biz albatta Zoom orqali bo'lganda har bitta kurs darslarini yozib boramiz va uni yopiq guruhda faqat o'zimizni talabalarga buni sheritz qilamiz, sherit qilamiz, ya'ni ulashamiz va ular nabodi agarda o'tilgan mavzuga yaxshi tushmagan bo'lsa ham qayta kirishlari mumkin bo'ladi va ustozlari shaxsan o'zim bilan ham yoki Salohiddin ustoz bilan ham bemalol o'sha ya'ni savollari bo'lsa muloqot qilishlari mumkin bo'ladi. Boshqa fan ustozlariga ham ustam beriladimi? Buni vazirlikdan aniqlashtirish kerak. Biz bilishimiz bo'yicha agarda siz boshqa fandan o'qitadigan bo'lsangiz, kamida B2 daraja bo'lsa, sizga 20% gacha ustama haq belgilangan deb ma'lumot olgan edik. Yana buni aniqlashtirishingizni maslahat beraman. Lekin C1 daraja bo'lsa, ingliz tili darajangiz har bitta o'sha, ya'ni sertifikatingizga men o'ylashim bo'yicha 50% ga, ya'ni umumiy aytaylik, siz ingliz tilidan C1 darajani oldingiz. Sizga boshqa fan ustozi bo'lsangiz ham to'lab berilishligi kerak bo'lishi kerak. Ya'ni buni yana bir aniqlashtiring vazirlik orqali. Qarorda C1 daraja olgan ustoz pedagoglarga deyilgan olish imkoniyati bo'ladi. Xo'p. Men keyingi savollarni boraman. Xo'p. Mana hozir bizda ya'ni bizni kuzatib boshidan webinarimizni kuzatib oxirgacha faol bo'lgan bir ishtirokchimizni bizga ismlarini berishdi. Mana bu insonni yana bir qarab chiqmoqchiman. Juda ham yaxshi, savollar juda ham yaxshi. IELTS har bir qismlarda jamlangan ballar umumiy balga tafsir qilinadi. TOEFL'da yo'q, TOEFL'da ham ball, ya'ni shu listening, reading, writing qismlari umumiy qo'shiladi va umumiy ball chiqariladi. Xo'p. Juda ham yaxshi. Hozir keyingi slaydga o'tkazadigan bo'lsak, biz g'oliblarni aniqlaymiz hozir. Xo'p, keyingi slaydga o'tkazamiz. Keyingi slaydda maxsus sovg'a sifatida TOEFL ITP testlarini topshirish uchun maxsus voucher sertifikat egalarini aniqlash vaqti keldi. YouTube orqali mana hozir birinchi bizni faol qatnashib TOEFL ITP testlarini topshirish uchun maxsus voucherni beradigan gold gift sertifikatimizni hozir ekranga chiqarishlarini tavsiya qilaman. Bu gift sertifikatimiz 1,490,000 so'mlik, ya'ni TOEFL ITP testini mana shu yanvar oylarida yoki fevral oyini oxirigacha topshirish imkoniyati beradigan voucher hisoblanadi va bu insonni menga ismlarini hozir ko'rdim. Ismlari Xosiyat M, ya'ni KHOSIYATM. Mana shu insonni tabriklaymiz. Mana shu insonga hozir ya'ni bu yerga ham yozib qo'yishni ya'ni moderatorlarimiz tomonidan iltimos qilaman. Mana shu inson Xosiyat M siz 100%lik TOEFL ITP imtihonini topshirish imkoniyatini qo'lga kiritdingiz. Tabriklaymiz. Xayrlik bo'lsin. Sizni Xudo xohlasa siz bilan bog'lanamiz. Sizni ma'lumotlaringiz bizda bo'lishi kerak. Agar bo'lmasa bizni raqamlarimiz oxirida slayd oxirida ham ko'rsatiladi. Bizga adminga ham hozir berilgan adminga ham yozib qo'ysangiz bo'ladi. Va biz albatta sizga murojaat bilan chiqamiz. Sizga shu sertifikatni topshiramiz.
keyingi 4-tinchi sonni ham keling aniqlaymiz. Juda qizg'in ketyapti. Ya'ni keyingi slaydga o'tadigan bo'lsak, bizda mana gift voucher certificate for taking TOEFL IELTS level 1 test provided for 4 candidates. 4-ta insonga beramiz. Bular faol qatnashib, yaxshi qiziqarli savollar so'rashganligi uchun mana shu hozir, ya'ni shu jarayonni o'zida aniqlaymiz. Bularning ismlarini men etib tanlab boraman va moderatorlardan iltimos qilamiz, ismlarini yozib, bularga nima qanaqa voucher beryapmiz? Bularga TOEFL ITP testini topshirish uchun 250 ming so'mlik voucher taqdim qilamiz. Ya'ni testini topshirishda sizga chegirma qilib beramiz. Ya'ni topshirish niyatida bo'lsangiz, o'zini narxidan 250 ming so'm ayirib tashab siz topshirishingiz mumkin bo'ladi. Buni siz fevral oyining 28-sanasigacha sanasigacha qilish, ya'ni topshirish imkoniyati yaratiladi sizga. Ularning ismlarini sanab o'taman. Xo'p, Ijobat Murodova. Tabriklaymiz. Siz ham 250 ming so'mlik bizni gift voucherimizga ega bo'ldingiz. İkinci, ya'ni keyingi 3-chi ishtirokchimiz Farux Nazarov. Sizni ham chin yurakdan tabriklayman. Ya'ni tashakkur aytaman. Shunchalik shu vaqtgacha qatnashib, biz bilan webinar davomida faol bo'lganingiz uchun. 3-chi keyingi insonimiz Saidaxon Ahmedova. Saidaxon, sizni ham tabriklaymiz. Congratulations. Ya'ni shu sertifikat bilan yaxshilikka xohlasa ishlatasiz deb umiddamiz. Albatta yaxshilikka. Va oxirgi, ya'ni bizni 5-chi ishtirokchimiz Nasiba Ismatullayeva. Mana shu ismlarni men iltimos qilgan bo'lardim. Moderatorlarimiz hozir guruhga yozib, ularni sertifikatlarini qanday olib ketish haqida ularga maslahat berishlarini. Hozir vaqtimiz bor. Agarda imkon bo'lsa, balkim savollaringiz bo'lsa, biz yana savollaringizga javob berishga tayyormiz. Xo'p. Murojaat uchun savollarga qaytib qo'yadigan bo'lsak, yana sizlarga 5 minut 5 daqiqa ajratamiz. 5-10 daqiqa vaqtimiz bor. Timer vaqtimiz bor. 10 minut. 10 minut davomida sizni barcha savollaringizga o'zi va'da bergan edim, harakat qilamiz javob berishga. Xo'p. Savollarni imkon boricha tanlash harakat qilamiz boshidan. Xo'p. Xo'p. Yana shunaqa savollar bo'lishyapti. O'quvchilar uchun TOEFL IBT bekor qilinganmi? Juda ko'p savol shunaqa tushyapti. Ya'ni TOEFL IBT demoqchi bo'lsangiz kerak, ya'ni bu yerda internet based test. TOEFL IBT ni home editionini topshirayotganingizda ko'pgina oliy ta'lim muassasalari qabul qilishmayapti. Ba'zi sertifikatlar olingandan keyin ham bekor bo'lib qolishligi mumkin bo'lib qoldi. Ya'ni u ITS tashkilot tomonidan qayta ko'rib chiqilgandan keyin xat kelib qolishligi mumkin. Agar siz o'zingiz topshirganingizga amin bo'lishmasa, ITS tashkiloti sizga u sertifikatingizni invalid qilib qo'yishi mumkin. Abdulbosit Yusufjonov, speaking past chiqib qolgan qismlari yaxshi chiqsa nima bo'ladi? Yaxshi bo'ladi. Ya'ni siz aytaylikki, baribir sizda sertifikatingizda listening, reading, structure and written expression qismlari ko'proq birga keladi sertifikatda, umumiy ball keladi. Speaking qismi alohida score report bo'lib keladi. Sizga hal ko'rsatganimdek, B2 olish uchun qancha olish kerak edi? 58 ball. C1 olishingiz uchun 64 ball to'plashingiz kerak bo'ladi. Xo'p. Keyingi savollarga bir o'tmoqchiman. Har qaysi, xo'p, bunga javob berdik deb o'ylayman. Ko'rib turibsiz. Xo'p, aziz. Xo'p, ko'pchilik so'rashgan, TOEFL'ga ham maxsus darsliklar bormi? Albatta bor. Ana shu darsliklarni sizga bugun ko'rsatdik va ularni strategiyalarini, ya'ni ishlatish bo'yicha ham tushuntirib berdim va endi ularni amaliyotiga o'tish kerak. Ya'ni agarda biz kutadigan bo'lsak, o'zimiz ya'ni bilmasdan turib har xil ma'lumotlardan foydalanib tayinlanadigan bo'lsak, biz o'zimiz xohlagan maqsadga qisqa vaqtda erisha olmaymiz. Shuning uchun sizga maslahatim, bizni onlayn kurslarimizga ro'yxatdan o'tib qo'ying va o'sha onlayn kurslarimizga orqali siz strategiyalarni ham,
va o'sha yuqori ball erishish uchun kerakli bo'ladigan hamma darsliklarni ham qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p. Yanamiz guruhiga tashab, xo'p. Xo'p. Savollarni ya'ni Saidaxon Ahmedova BQ uchun qancha tayyorlanish kerak? Juda yaxshi savol. Bu sizni qancha darajada, ya'ni qaysi darajada ekaningizga bog'liq. Agarda aytganimizdek, siz B1 darajada bo'lsangiz, sizni placement test qilib ko'ramiz. Agarda siz B1 darajada bo'lsangiz, B2 ga chiqish uchun 3 oy agar tayyorlanadigan bo'lsangiz, xudo xohlasa B2 darajaga olib chiqishga biz qo'ldan kelgancha harakat qilamiz va o'zingizdan ham mehnat azgina talab qilinadi. Ha, qo'llanmalar berasizlarmi degan savolga Saidaxon albatta bularni beramiz. Bepul o'zi qo'llanma biz tashkilotimiz tomonidan ham taqdim qilinadi. Hali nega narxlar qimmatroq deganingizda biz bepul materiallarni ham test topshirishdan oldin taqdim qilamiz. Mijozlarga har doim yaxshi xizmat ko'rsatishni xohlaymiz. Xo'p. Ha, strategiyalarni ishlatib B2 olganlar bormi? Albatta bor. Yaqinda bizni shu strategiyalarimizdan foydalangan holda, ya'ni mana dekabr oyida tayinlagan o'quvchilarimiz topshirgan insonlar ham bor. Ular nafaqat TOEFL'dan, balki SEFR'dan ham B2 olishganligi bor. Shuning uchun bizni Salohiddin ustozimiz B2 ga tayinlash bo'yicha mutaxassis hisoblanadi. Endi men ham B2 yoki C1 darajaga chiqish kerak bo'lsa, o'zim birgalikda Salohiddin bilan o'qitishga harakat qilamiz. Xo'p, TOEFL'ni avvallari kichkina kitobchasi bo'lardi dedi, diski bilan. Hozir bormi? Hozir bugun sizga ko'rsatgan kitoblarimiz orasida u sariq ko'rsatganingiz u 15-20 yil oldin bo'lgan bo'lishi mumkin. Hatto men ham o'zim TOEFL testlariga tayinlanganman va TOEFL menga Angliyada o'qishga grant kirishimga juda katta yordam bergan. Shuning uchun ham buni tayinlanish uchun hozir yangi materiallar chiqqan. Bugun sizga ko'rsatib o'tdim, official guide, practice test, ana shulardan oxirgilaridan foydalanamiz. Xo'p, rahmat uchun deyishdi. Online boshlanglar. Online boshladik. Online kurslarimizni boshladik. Sizda faqat vaqtingiz bo'lsa bo'ldi. O'sha kechqurungi vaqtga, ya'ni ishdan keyin bemalol vaqtingiz bo'lgan vaqtga qo'yamiz va kunlarni ham sizlarga e'lon qilamiz. Xosiyat Mustafayeva, o'sha M degan edim. Kursga qatnashish uchun darajamiz qanaqa bo'lishi kerak? Siz haligi savolingiz, mana shu savolingiz hali juda ham yoqdi. O'sha daraja qanaqa bo'lishi kerak deganingizdan keyin biz ko'proq harakat qildik. Darajangiz to'g'ri hozir boshlasing uchun kamida B1 daraja bo'lishi kerak. Shundagina sizga B2 darajaga olib chiqishga va keyinchalik C1 darajaga olib chiqishga ham yordam bera olamiz. Xo'p. Mana shu oy topshirmoqchiman debdilar Go'zal Ismailova. Agar shu oy topshiradigan bo'lsangiz, sizga maxsus, menimcha tanlab olingan insonlar orasida maxsus voucherni taqdim qilamiz. Keling, topshiring. Yanvar oyiga xudo xohlasa bor va fevral oylariga ham bo'ladi. Ushlarni inobatga olsak bo'ladi. Xo'p, aprel may oylariga topshirmoqchiman debdilar. Bemalol bizda har oy bo'ladi imtihonlar, har oy kamida 2 marta shu har 2 haftada yoki shunaqa holatlar bo'ladi. Mana dekabr oyida 3 marta, 4 martagacha mana bu dekabrda 4 marta imtihon o'tkazmoqchi bo'lamiz. Ya'ni dekabr oyi 4 marta imtihon o'tkaziladi. Ya'ni bu yerda talabga qarab taklif. Xo'p, juda ham ishonchli va rost so'zlayapsiz. Yaxshi, rahmat sizga ham Ijobat Murodova. Imtihon uchun to'lov qancha? Hali aytib o'tganimizdek, bizda TOEFL imtihonlarini, ITV imtihonlarini level 1 darajasini topshirish 1,490,000, buning ichiga hali aytganimizdek, sertifikatlarni original kelishligi va 5 ish kunida, 8 ish kunida yetib kelishligi va sizga uni elektron formatida birinchi kelgan zahotingizni kuttirmasdan yuborishimiz va sizga konsultatsiyalarni berishimiz, maslahatlarimizni berishimiz, testdan oldin sizni tayyorga tayinlantirib bepul tayinlantirib ishonch bilan kirishingizga yordam berishimiz, bepul materiallarni berishimiz, bu hammasi mana shu to'lovni ichida bo'ladi. Va eng yaxshisi sizga bizni ahil, ya'ni do'stona jamoamiz qo'ldan kelgancha
ha Telegram bo'lsin, ha Instagram bo'lsin yoki ijtimoiy tarmoqlar bo'lsin, telefon orqali bo'lsin, xuddan keyincha sizga kerakli ma'lumotlarni berib borishadi. Xo'p, Jafar Jumayev kurs darslari zapis, unga javob berdim, albatta zapis bo'ladi. Xo'p, 3 daqiqadan kamroq vaqtimiz qolibdi. Söz yazıp gap yazıyor. Yok, icabet Muradova, siz etkilenirse bu koprak etilik IBT'ye tekişliği bo'ladi. TOEFL IBT, Internet Based Test'ge. ITP'de hiç kandak report, yok ki essay yazılmaydı writing kısmıda. Yok ki koprak gramatike ve şu söz ifade, gaplarını ifadesini çün bilseniz buldu. B2 olish uchun sinov MOOC qilib topshirish iloji bormi? Ha, MOOC'larını ham joriy qilamiz. MOOC imtihonlarini yanvar yoki fevral mash kelayotgan keyingi oylarda ham o'tkazish niyatida bor. Juda ham kerak B2 natijam tushunarli, yordam beramiz albatta, ya'ni sizni tayinlashga. Nechta xalqaro sertifikatim bor, TOEFL sertifikatini ham olmoqchiman. Guzal Ismailova juda ham yaxshi, juda ham yaxshi motivatsiya o'zingizga ham. Kasbiy faoliyatingiz uchun effektiv strategiyalarni tez maqsadga erishish uchun yaxshi yordam bera oladimi? Albatta, albatta. Biz agar imkon bo'lsa, keling, kursimizga qo'shiling. Sizga kerakli bo'lgan strategiyalarni o'rgatamiz. Balkim 1 oyda, balkim 2 oyda, balkim uzoq bilan 3 oyda Simon darajasiga olib chiqishga harakat qilamiz. Xo'p. Kamola, TOEFL ITP imtihonini topshirish uchun kurslarni tamomlash kerakmi? Agarda tayinlanmasdan turib agar o'zingizni kuchingizga ishonadigan bo'lsangiz yoki boshqa xalqaro sertifikatlardan yaxshi darajaga erishgan bo'lsangiz, keling topshirib ko'ring, o'zingizni sinab ko'ring. Lekin agar tayyorgarlik ko'rmagan bo'lsangiz, unda baribir tayyorlanishni tavsiya qilamiz. Chunki bu hal etganimizda sizni qimmatli vaqtingiz, bu sizni energiyangiz va qilayotgan investitsiya pullaringizni to'g'ri foydalanishni ifodasi bo'ladi. Bizda 1 minutdan kamroq vaqt qoldi. Savollarga oxirlariga javob berishga ulgurmayotgan bo'lsangiz, biz moderatorlardan iltimos qilamiz. Albatta har bir botda berilgan savolingiz javobsiz qolmaydi. Har bir bu yerda berilgan savolga biz javob beramiz. Mana bu yerda TOEFL javobi qancha chiqadi? TOEFL javobi, TOEFL ITP javobi o'sha kunning o'zida yo chiqadi. Yaxshi tarafi. O'sha kunning o'zida yo 4 ta ko'nikmani topshirasiz. Sertifikatlar 5 ish kunidan 8 ish kuniga yetib keladi. Vaqtimiz 20 sekund qoldi. Kattakon rahmat, shunchalik hurmat bildirib bizga webinarimizga qo'shilib, birga bilimlarimizni oshirganingiz uchun va albatta kurslarimizga ro'yxatdan o'ting. Bizning eshigimiz har doim ochiq. Har qanday vaziyatda sizga, ya'ni maslahat berishga tayyormiz. Rahmat Kattakon. Yaxshilikda ko'rishguncha. Thank you.